bizning oilamiz. Men Jamoliddinov Nodir, dehqon farzandiman. Mening otam dehqon qul, o'z nomi bilan dehqon. Bu mening onam Qumri, paxtakor. Bu esa mening opam Oysulu. Momomiz Bolxonoy hammamiz suygan inson. Bu ukam Sadir. Bunisi Jajji Bahodir. Momomiz bizni yig'ib dutor chertganlarida ko'nglimizni yoyib o'yin kulgi qilardik. Kundalik tashvishlarni unutib o'zimizni o'zimiz xursand qilardik. Oilamizni nochor deb bo'lmasdi. O'zimizni har yoqqa urib, kolxoz dalasida mukka tushib ishlab, oz bo'lsa ham o'z nasibamizni topardik. Baba kelonimiz Jamoliddin Ketmon Farg'onadan edi. Bobomiz haqiqiy dehqon edi. Ne qilsinki, oq poshsho istilosi davrida umr kechiradi. Bobomiz hovlisi Farg'onada bo'ladi. Dalasi Farg'ona adog'ida bo'ladi. Bobo kelonimiz dalasi oldidan bir ariq suv oqadi. Suv gavhar zilol. Gavhar zilol suv bo'ladi. Suvga egilmiş tollar majnun majnun sollanadi. Bobo kelonimiz o'z dalasini jonidan ortiq ko'radi. Sen yerimsan. Men dehqoningman. Mehnatimni ayamay, sen serhosil bo'lgin. Hech qachon yov oyog'i ostida qolmagin. O'zingdan meni judo qilmagin. Seni toptamoqchi bo'lgan dushmanlarni oyoqlari kuysin. Iloho, o'z yerimiz, o'z vatanimiz, o'zimizga nasib etsin. Allohu akbar. Jamoliddin! O Ketmon! Jamoliddin! Jamoliddin, bexabar tursiz. Qishloqda alg'a-dolg'a boshlandi. Yuring qishloqqa ketamiz. Men bunday kichkin ishlarga aralashmayman. O'z yerimda mehnat qilaman. Farg'onani oq podsho bosdi. Ulamolar oq podsho bizni yenga olmaydi deyapkan edi-yu.
olubdir da. Qo'qonlik lashkar boshi Chimkentga ketibdi deyatib edi-yu. Ololmasdi-yu, lekin Buxoro amiri Amir Muzaffarxon Qo'qonni dafa qildi-da. Menga qarang, Salohiddin savdogar. Xo'sh. Bo'laman degich el, bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degich el, bir-birini etini yeydi. Ma'qul, ma'qul. Lekin Oqpodsho avval Chimkentni otdi, undan keyin Toshkentni ham. La'natlar! Toshkentga ham kelibdi mi? Ha, kelibdi. Saydazim boy degich bir savdogar boy Oqpodshoga Toshkentni sotibdi. Saydazim boyning gapiga kirib Oqpodsho kakao suvini burib, chirchiqqa og'izibdi. Toshkan 40 kechayi kunda suvsiz qolibdi. Holdan toygan xalq Toshkanni mudofa qilolmay qolibdi. Ya illo illo. Qo'qonga ham kelibdi mi? Ha, yetib keldi. Qo'qon xonini o'zi darvozani ochib beribdi. Marhamati uchun Oqpodsho unga asl zoti degan unvon beribdi. O'ynab qo'yay. Bunday chiqin hokimlarga, bunday chiqin qonlarga, bunday chiqin amirlarga o'ynab qo'yay. O'ynab qo'yay, o'ynab qo'yay. Jamoliddin, yeringizni to'ng'izlar bosdi, qarang. Ey xudoyim! Yoqonlaring! Казнить через повешение непокорных туземцев, оскорбивших честь и достоинство солдат армии Его императорского величества! Халаек! Улак тутугас! Приказ его превосходительства генерала Скобелева! Переводи, толмач! Джанаб алыйлары! Генерал Скобелев на бюргыны тыңлагыз! Пусть выдадут зачинщиков бунта. Козгалашларны тутып берегез. В противном случае... Так, схолда. Туземное население будет подвергнуто жестокому наказанию. Халык бик коттык хурлана. За одного убитого солдата... Бер ульдрылган Ақпаша әскері үшін... Будут казнены 10. Он-то мусульманны ульдрелер. Сосланы в ссылку... Будут 20 туземцев. Игроматасиса, сургон кылына. Улардан бір кишіні жоныге. Біздардан 10 кишіні жоны ма? Біздардан шунчалик арзан бахалашты ма? Бу адалаттан амаз. Біз Ақпашшоға шикаят кыламыз. У улузат жазауларыны берады. Сен бу ердан жона. Е, ойнап койей. Катыллар. Ular katta kuch. Ularni yengib bo'lmaydi. Bizning taqdirimiz shularni qo'lida. Ular bilan murosa qilishimiz kerak. Hoziroq. Hazrat oliylari general Skobrevga murojaat qilamiz. Нашли зачинщиков заговора? Нет еще. Найти и казнить публично. Пора проучить туземцев, чтобы неповадно было поднимать руку на солдата его императорского величества, на русского человека и вообще на христианина. Бийца спрятался в мечети. И что же? Мы не можем войти в мечеть с оружием. Полковник Чайковский, вы на молитве или на войне? Выполняйте приказы согласно военного устава. Слушаюсь. Оли Хазрат Бей, масчеты не знают топка тут. Кулыны кукка саурады, козгалаша кулгалы мағунша. Масчет худаның уйыдыр. Унгер от койып болмайды.
Altını ne yapacak yaparsınız? Что он сказал? Он говорит, нельзя сжигать мечеть, иначе народ вас проклянет. Так это и есть тот самый мулла Намаз, главный бунтовщик? Нет, это не он. Так скажи ему, что нет здесь больше места для их бога. Энди Буюрта, сизне Аллахингизге урыны йок дей бул. Аллах ягона, худа битта. Не силой оружия, но добротой и любовью должно нести веру христианскую людям. Так завещал нам Иисус Христос. Так учит церковь православная. Улайта, Иса пайгамбар, насраниликны кулар кучейлемес, мехрилы албаруга кушкенекен. Переводи, толмач, для делегации туземцев. Мы привнесли в Туркестан истинную веру. Отныне все вы будете находиться под покровительством Российской империи. Вам станут доступны все блага прогресса и просвещения. Вас научат русскому языку, научат работать на фабриках и заводах по переработке хлопка во имя интересов Великой России. Но все это будет доступно покорным туземцам. Особо подчеркни, толмач, покорным! Али хазратлара, мен оз ерымды тинчкина кетман чапып ишлеяткан адам. Лекин ерымызге бастырып келген аскерлеріңіздің қиган ишларыны шанымызге хақарат деп білдім. Еще великий завоеватель Александр Македонский прошел со своими войсками по вашей богом забытой земле. И если мне не изменяет память, ваш поэт Алишер Навои, Алишер Навои воспевал его в своей хамсе. Искандер звуком найнайта. Ertuğba, özlerin İskender Zulkarneyn getirinleştir yaptılar mı? İyi, şulay şulay. Ali Hazretleri, kemine İsmail Kazı, Uluğ Rusya'nın hizmetine öz canımını fida kılışke tayyar mı? Moğlarımız, deryalarımız, dalalarımız, bar boyligimizi payingizge koyuşke razı mız? On выражает преданность и покорность. Bizni xalqimiz qadimdan ilmga intilib kelgan. Agar shunday yaxshi niyat bilan kelgan bo'lsangiz, qadamingizga hasanot, faqat qon to'kilmasin. O, Iskandar Isoniy, biz oq podshohga itoat qilamiz. Qirg'in barot urushsiz bo'yin sunamiz. Xoki poyingizni ko'zimizga surtamiz. Terrorlangan ularni oyog'i ostiga yiqilib, ikki o'xshab yaraqlanma! Действительно, не стоит так унижаться. Великая Россия пришла сюда, в Азию, чтобы из вас, сартов, сделать цивилизованных людей. Біз бұл жерге сіздерді адам қылыш үшін келгенбіз, дейлер. Бұдан шықты, бізді адам қатарға қошмас екен да. Аудиенция закончена. Qabul tugadi. Sizlarga javob. Bu qanaqasi bo'ldi? Axir biz arz bilan kelganmiz-ku. Ha, javobi nima bo'ladi? Pas qilinggach. Chiqiz, chiqiz. Ha, javobi nima bo'ladi axir? Agar hozirdan shunaqa bo'lsa, keyinchalik nima bo'ladi? Hech kimlar. Stoyte, lyudi! Lyudi, ostanovitesь, lyudi! Опомнитесь, во имя Христа, успокойтесь, примиритесь! Люди, не гневайте Всевышнего! Ну стой, стой, стрелять буду! Стой! Твой муж бунтовщик! Прекратите, прекратите немедленно! Вы нарушаете законы шариата! Пошел вон, застрелю! А ну идем, идем! Было! Покажешь, где твой муж? Я бегу, чему я пойду? Где твой муж? Говори! Маламен, не мог бокса! Сам пришел. Ах!
Öldürme, öldürme. Öldürme. Biz seni öldürmeyiz. Стой! Стой! Это безумие, что вы делаете? Они же безоружны. Они стреляли в генерала Скобелева. Он ранен! Вы совершаете величайший грех. Прочь с дороги! Гульджамал! Гульджамал! Лапи! Nima deysiz? Hozir. Men sizga bir narsa ko'rsataman. Nima ekan? Qo'rqib ketmaysiz, ha? Qo'rqib. Yana sovg'ami? Ha, yo'q. Mana, qarang. Nima bu? Bu ajal keltiradigan bir balo ekan. Qayerdan oldingiz buni? Biroq boshqa bizni odamlarimizdan bir nechtasini mana shu bilan otib o'ldirdi. Sizga nima kerak bor? Siz ham odam o'ldirmoqchimisiz? Qo'rqmang, jonim. Men odam o'ldirmoqchi emasman, lekin o'zimizni himoya qilish uchun kerak bo'lib qolishi mumkin. Axir siz otishni bilmaysiz-ku? Bilaman. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Oqpoqsho mana u yerni mana bunday qilib bosgan edi. Ichidan paq-paq etib o't chiqdi. Faqat ehtiyot bo'ling, xo'pmi? Menga o'xtalmang. Paqillab ketishi mumkin bu. Voy, bu sizga bir balo keltirmasin. Men buni suvga tashlab yuboraman. Gulchamol, to'xtang. Nimaga endi tashlab yuborarkansiz? Axir o'zimizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Men buni yashirib qo'yaman. Mana, hamma xonadonlarga bostirib kirishyapti g'olamizlar. Buni yaşırıp koyuşumuz gerek. Приказ генерала таков. Господа офицеры, мы будем действовать согласно этой диспозиции. Хорошо. Ваше превосходительство, господин генерал, я вижу, вы ранены. Мои сочувствия вам. И огромная просьба к вам. Постарайтесь хотя бы через физическую боль понять, что все, что происходит, это безумие. Ваше превосходительство, господин генерал, прикажите прекратить огонь. Гибнут ни в чем не повинные люди. Не повинные? Отчего же они тогда взбунтовались? Это произошло по вашей вине. Что вы говорите? Ну-ну, просветите меня, господин Остроумов. Нужно знать историю этого народа, понимать их обычаи. По существу, это очень добрые люди, которые не желают пролития чьей бы то ни было крови. Эти добрые люди убили моего офицера и стреляли в меня. Это досаднейшая случайность, которая произошла из-за неприятия мусульманами нашей веры. Господь простит нас, если мы утвердим здесь истинную веру. Это глубочайшее заблуждение, господин генерал. Ислам на этой земле утвердился более 10 веков тому назад. И не силой оружия, а исключительно Словом Божьим сможем мы расположить туземцев к себе. И свою славу Россия обретет здесь через духовность, а не по прихоти военщины. Я считаю унизительным для себя продолжать эту бесплодную дискуссию с вами, господин Остроумов. Полковник Чайковский. Проводите его. Господи, не оставь раба своего в гневе лютом и неправедном, бо не ведает, что творит. Позвольте нам, военным,
решать свои задачи своими средствами. А вы занимаетесь своими. 19 век – это век господства Российской империи в Азии. И если потребуется его императорскому величеству, мы сотрем с лица земли все басурманские дома и кварталы. И тем самым расчистим вам дорогу. Не так ли, господин миссионер? Господин генерал, я буду вынужден довести до сведения Священного Синода о всех проводимых вами антигуманных акциях. Полковник Чайковский бросит все силы и взять штурмом город, несмотря на жертвы. Никакой пощады. Мы научим их уважать силу русского оружия. Служись! История нам этого не простит, господин генерал. А он прав. Я никак не думал, что генерал Скобелев скажет так нехорошо. Молчать! Не твоего ума дело! Не смей меня учить. Басурманин. Алмач, переводи. Сарты, слушайте! Мусульманлар, кулак тутыгыз! Бросайте оружие! Куралны ташлагыз! Сдавайтесь! Таслым болгыз! Мы не хотим пролития крови, ни русской, ни туземской! Бусурсларды да, мусульманларды канын тукун истемейбез! В противном случае... Ак сколда! Мы вынуждены будем открыть огонь! Вот ашуга мажбу булабыз! И все бунтовщики будут уничтожены! Кузгалашла, крыпташлана! Вот мы, нет! Ох, Мегна! Мегна! Жаманы дын! О, кетман! Ой, салахы дын! Чын тұрсан кез шыны мәге? Кетманы көйен! Мен бір нәрсәні көрдім, әжинамы, яу фарыштамы, біл алмай қолдым! Келін! Аста, аста! Ана! Не уходи! А тут со мной! Здесь так отрадно! Kurup kalay, bu har kim diye nasıl kalay vermeydi? Ya Alkazar, ya Alkazar. Salahattin, sizin şeytan yoldan azdırıptı. Karamayın ularga, karamayın. Cemalattin. Karamayın ularga, karamayın. Cemalattin. Toktan. Ağır bu günah bu. Bu beş günü dünyada korup kalış gerek. Karamayın, Salahattin. Yürüyün. Nima bala, akıldan az diz mi deyler? Yürüyün. Salahattin, koyun yendi. Sularımı bulgadılar. Dalamı vayran kıldılar. O namusunu yokattılar. Oynap koyay. Meni soğumda ya. Meni dalamda ya. Oynap koyay! Oynap koyay! Oynap koyay! Gülcemal, bir dakika gelin. Afsus ki kuç kotarışka mecburumuz. Yoksa ot içi de kalıp gitmemiz. Oynamalar diye yapsız. Narsaları yığıştırın diye yapma. Gitmemiz kızım, gitmemiz. Aya. Dakika kocamız balam. Dalada cimpin urmadı mı sizi? Dalada Müslüman ayağı basar yer kalmadı. Dehkan basar yer kalmadı. Şimdi kayıta uyakı kadar basmayım ben. O kutup taşlaş gireyim sizi. Eskişiz joyda mı? Şimdi aziz yerlerini terk edip buladı mı? O vali urmaydı mı? Urmaydı. Urmaydı. Kana amin. Men bu yerlerden geçişe mecburman. Ata babalarımızın ruh arvahları menden razı bulursun. Allahu akbar. Allahu akbar. Ay günüm yakınlaşıp kaldı. Safarga chiqib bo'lurmi? Dalada nima ayb? Kofir yumalab yotar dalada faiz bo'ladimi? Tanasida mana muncha libosi bo'lsa o'lsin. Agar qarasam bir joylari mana bunday dirkillab turibdi-ya. Oy, etagingizni yopsangiz bo'lmaydimi? Nima? Siz ham oq boshqami deysiz? Qayerga ham borardi?
Ha, biri yatsa yatıptı da. Ular dalamı bulgadılar. Su bulan yuvi. Basıp basıp su ulan. Su nimalarını yumaydı. Su kaldı mı? Ak tonguzday arıkka ağanay verip suunu da haramladı. İtti ha. Arık boydan gelip gelip su içedi. Ak bak şab olsa. Ak tonguzday arıkka ağanadı. Getamız. Bu yerlerden koşup getamız, getamız. Şimdi kora kırgızge getamız. Bu yerden de toşlak bolsa da yer olaman. Onu toşlardan da tozalap hasıl dol, dala kılaman. Getamız. Nima kılyapsız? Getamız dedim mi, getamız. Özizi basın. Siz özizi urundurmayın, oturayım. Getamız. Fakat zarun narsalarını da olamızı getamız. Ey kadın! Bu hanadan da erkek zatı ne mıydıysa, şu bana doktuyuz mu? Ben gittim. Yok! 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 Neye gider ikamız? Nema günahımız var. Ahır hanımlar geledi. Ketadı. Allah Ta'ala nasip etken joylarda yaşaşımız gerek ku. Bu rafatke uçuramaylik. Yüreğim yamanlıkını seziyattı. Biz gitmezsekimiz gerek. Agar da bunu iki kılatken basangiz, sizden de, buralarımdan da vazgeçemem. Talak kılaman. Nema? Ota babalarımızı yaşa butken joylarını taşlap, kayırlarda sen son bulamız. Gülcemal. Canım. Ata babalarımızın ruh harvahını çırkıratıp, dalalarımızın bulga bastırıp geliyotken, napak mal onlardan, farsantlarımızın asramağımız gerek. Siz bilen min, karkandayı hakaratlar geçirişimiz mümkün, ama farsantlarımızın iman itikadli, mumun Müslüman insan kılıp yetiştirmemiz lazım. Siz menge şuna verin canım. Bilegimde küçüğüm varken, bana şu kollarım bulan, siz için, farzandlarım için, her kanday tağı toşunu ham, bağı bostan yaylandırışke tayyarman. Yani uşanda, farzandlarımız bulan, yine baktiyar, hayat geçiremez. Siz fakat razı olayın canım. Gitemiz bir yerlerden. Gitemiz. Siz ne diyorsunuz kızım? Mayla. Gitemiz. Gitemiz. Mayla Atakon. Uyumu sizge, sizi Allah'a tapşırdım. Kanı dua kılın. Hayır da bu senizden başınız taştan bulsun. Özü panahı da sırasın. Allah'a kibar. Allah'a kibar. Kanı, araba geç kıyılar. Zaman şu bası gerek. İnsapsızlar, imansızlar, imansızlar! Safar! Ortaylar, ortaylar bir daha yok! Mingle anaksızlar ya!
Mihanat! Atmaylar akıl! Atmaylar! Cezasını uzayım bergen. Günahlarımızı bizi geçir. Ah, Kudanı karışık çürüdürler. Çağ canı var. Kelonimiz kindik xoni to'kilgan yerdan bosh olib jo'nab ketadi. Bobo kelonimiz yangi dala izlab, tog'u tosh kezadi. Dala izlab cho'lu biyobon kezadi. Oq poshsho balosidan qutulaman deb qurbon qora qirg'iz yayloviga boradi. Assalomu alaykum. Qurbon qirg'iz. Ey Jamoliddin Ketman, va alaykum assalom. Nega ko'shingni ko'tarib yuribsin, ha? Vannani boshi xudoning toshi ekan. Qayerga yumalatsa, o'sha yerga borar ekan. Mana, yumalab, sizni oldingizga keldim, taqdir ekan. O'zbek chinardek ildizni yerga uchqur qo'yadi. Lekin bir to'fon ko'tariladi-yu, tak tomiri bilan qo'porib tashlaydi. Shuning uchun yaylovingizga ildiz qo'yarga joy axtarib keldim. Men qarayman, birodar. Siz menga o'z yerlaringizdan bir tanobini soting. Mana, pulim bor. Qirg'izda mol bo'ladi. O'zbekka dala kerak. Mana dalalar yotibdi. Qancha kerak bo'lsa, ala qo'y. Oqshomda qaytib ol. Jur, do'st. Yur dostum, otağımdın körü seninki konağım olasın. Günü gelip, beni de uyudu konaklasın, nasip etse. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm. Kilogan, kilogan singlim, hoş gelipsiz. Esselam olmasız. Rahmat, Kudaya'ya şükür. Din sağlığın çaksı mı? Yur otağa gel. Rahmat. Kuzu çok, kuzu çok. Kuzları, nik çok, nik. Kim oldu ki? Jamoliddin, qarash. Jamoliddin, seni qidirib yuribdi qo'y. Qatin, balani ol. Jur, balam, jur.
Endi nima qilamiz? Men bularni o'ldiraman. Voy, nimalar deyapsiz? To'xtang, to'xtang. Axir odam o'ldirish gunohku. Bularni otib qutulmasang, qochib qutula olmaysan. Voy. Aytganidim-ku, shu narsa bir balo keltiradi deb. Berkitib qo'y. Qayerga berkitasan? Ko'rmayapsanmi ular chishi boriday qidirib yurishdi. Baribir tintib topa olishadi. Menga bering. Meni tintishmaydi. Ey Xudo. O'zing panohingda asra. Это Каканская эрба? Да. Кто на ней приехал? Не знаю. А? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gospodin Duxovskiy. Оружие есть? Quralың бармы деп сорай бол. Quralым yok. Говорит нет. Көріп тұрсыздар ғой. Бұл менің ойлам. Кичик қызалағым бар. Қатыным есе хамиладар. Безоқта қылып, тінту өткізмей қоя қалайлар. Просит не обыскивать и не тревожить семью. Это он убил офицера. Ақпаша офицерді сен өлдірдің ме дей? Мен Ақпашаға оқшап, қолым мақамға боямаймын. Мен хеч кімі өлдірмеген ва өлдірмеймін. Он говорит нет. Но он там был. Взять его. Идем, слушай. Пошли. Гульдема. Кызым. Пошли. Боларных теткалей. Гульдема. Аллах насиб етіп бізге оғыл берса, ісміні Акрап қойын. Akrab uçayan degene, düşmanlarımızda zaharlı çayan diyeceksin. Başımız kışında külfat sokarlardan kassas olsun. Ano, stupay! Beni balık bozdu taşlap, kayırge git yatsız! Gülcemal, beş anı da borakam. Balalarını koz kara çukuday asray Gülcemal. Şimdi sizsiz kalım ne makicedi? Beni kütüy. Kayırlarge olup geçiyatı siz ne? İy Kudayım! Siz kandı yaşayın. Şimdi dadımda kim geldi ama? Шагай, шагай! Господин Духовский. Ну? Нам надо помолиться. А, ты ж крещенный. Нет, альхамдулиллах, я мусульманин. Черт с тобой, молись. Только побыстрей. А, спасибо. Казаки, привал! Джамалыдын китмен. Вакт асыл намазын оқырга тигеш. Allah-u Ekber.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve taibatü assalamu aleyke eyhan nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ah paşa, sartlarını türmege ötürte. Min ayıbım yok. Bileyim. Meni kolum kanamaz. Seni ulusuna sürgün iteler. Şimdi ben ne kılay? Kaç. İsin çayıda mı nağay? Bola çakamla taşlap kayakı koçayın. Başın akkan tamamca kaç. Allahu Ekber. O zeyni saygı taşla. Bet başın yarala. Kol ayağın sene. Halkal aman kalasın. Bol kes. Ana onların gözü uzma yaptı. Kanda kılıp koçayın. Bol demin sene. Kaç kes. Твой муж, Эрингана. Ах, розлари, обкетти на ринку эркегимны. Он убежал. Кочта. Кочта? Отэн тирегекен, кызым. Чызми ёсы. Кандай кылып кочырдыларин? Куралларин барыдыку? Говори, где он? Саркана. Мен сызлардан сурашым керей эркегим кайрдалигини. Мен кайрдан билей. А то мы заберем твою кизлярочку. Взять ее. Yok, yok, yok. Yok, o biri. Koy var. Koy var, kızını ver. Где муж? Yapsan. Kızını ver. Муж где? Где муж? Koy var, kızım. Kaza, kaza. Yok, kızım. Koy. Ver kızını. Kaytar kızını. Пойми, ты беременна. Тебе рожать еще. Подумай, чем это может кончиться. Неси девчонку. Я останусь здесь, дождусь офицера. Господин Духовский! Кто стрелял? В юрте! Кто стрелял? В юрте! Говори! Ну? Петрович! Кузьмич! Смело, сарт, собака! Вот баскынчлар! Ювықсыз копырлар! Селлер мені хонавайран кылдыларин! Уйчойымдан, еркегімдан айырдыларин! Сука! Что она говорит? Не обращайте внимания, она разум потеряла. Тонгыз копкюр! Ваши хотынлар! Ах ты, тварь! Стойте! Пусти! Не надо! Пусти, убью! Не надо, господин Духовский! Пошел вон! Стой! Стой! Не стреляй, дурак! Ах ты, предатель! Татарин! Не подходи! Не подходи, убью! Oh!
Ay ne oldu? Kır, yardım be. Oy, oy bay. Oy bay, kuday yok. Ay, ay, adamlar. Yardım verin gör. Kim var? Ay kadın gel. Gel, gözle gel. Bak, karışan ucuna uzatır koy. Olan bakan bir. Oy bay, kuday yok. Kaçayım ben de. Ben de kaçayım kuday yok. Oy kuday yok, özümü yardım ver. Oy bay, kuday yok. Ay canım, kazır durdun birimi. Bakır Emir. Ay nenelerim. Kazır, kazır. Kurban bay, sarkın kadını kullandığında. Koyular. Otası şunday diken. Bir korey. Bir korey. Asal! Ha? Cam olupti! Ey Allah'ım, dirgi gelsin! Minka bak, malay kurdayın, malay! Allah kursa, onları uzak ola! Senin kadının barma! Barma, barma da! Korma, korma! Gülcemal! Gülcemal! Ya! Qora qirg'izda beva qolgan bobo kalonimiz yetimlarini yoniga olib Dushanbaga keladi. Ammo u yerda ham ro'shnolik ko'rmay, sarson sargardon holda Buxoro amirligidan panoh izladi. Lekin oq podsho rahmatli bobo kalonimizni u yerda ham tinch qo'ymadi. U asl dehqon, bir parcha yerga zor edi. Oxir oqibat Jamoliddin Ketmon Surxonda o'z dalasini topadi. Nodir, bu yerda nima qilyapsan? Opa, meni xoli qo'ying iltimos. Mana u qo'lingdagi nima? Nimaga bu sandiqlarni tikilyapsan? Uning ichida menga kerakli narsalar bor. Boring, meni ishimga aralashmang. Agar buni bilib qolsalar, baloga qolasan. Chaqma shaharlik qilmoqchimisiz hali? Qo'lingni tekizib ko'rchi, baqiraman. Opajon, iltimos, keting. Odam o'ylaganda xayolini buzmang. Keyin hammasini tushuntirib beraman o'zim. Ajdodlarimizdan biri Aqrab qo'rboshi qanday inson bo'lgan ekanlar? Taqdirlari qanday bo'lgan ekan? Lekin u ham dehqonada. Yerni jonidan ortiq ko'rardi. U bilan tun kun suhbat qurardi. Otalarim, rosa yetilibsanlar u. Yer bilan bitta bo'pti ya. Uvali urmaydim buni. Tez o'ringlar.
Nekinci dede? Şuralar kandı hükümet. Kireyin ağır. Sen kolu udin kelleme gerin kımagen. Şuralar, yuvuksuzlar, betahoratlar hükümeti. Uzunge hocayın pul almasın. Uzun ekken buğdayın uzunge nasip etmesin. Oğru göğşep yarım keçelse orsan. Ya oyna koyayım ne kanki şuralar hükümeti ge. Yuvuksuzlar hükümeti kandı içkin odanlar eken? Dehkan bay. Şuralar biz tongıç. Siz kencesiz deydi. Bizler sizge akep olamız deydi. Sizler bizge bu uysunu şingiz gerek deydi. Hay yakşı. Müslümançılık ne bilir iken ku? Bu Müslümançılık emez. Bilip koy. Kızıl renk yaman renk. Kızıl renk adamı aldıydı. Kızıl bulsa bu kişi gene mi? Zaman... Ha zaman tınç bulsa buldu da. Bu meydi. Bravo yerini bravo abergenle kim bu meydi. Ortada narazılık payda buladı. İşte yapsam mı kan tokuladı. Şuralar boylarını yok kımakçı. Hoş, ularda ornige. Bir yine kaşarlar kaladı mı? Bilip koy. Kızıl renk yaman renk. Kızıl renk cellat renk. Kızıl yaman. Şora. Kassap şora. Kızıldan rosnalik kelime. Kızıl yokat. Vay. Ana ular. Giriş yaptı. Yatıyla. Ya oynap koyay. Ya oynap koyay kızıllı. Yer yutkur. Yoksuzlar. Doğru. Doğru kılasın. Targibat taşı atıp çetirin. Kağallarını calıp kılın. Ya halkını ayakta turguzun halkını. Harbi hizmetçi örgütün. Mobilizasyon kılın. Bilemem. Bilemen, oşa kolda kural üstlemegen dekan yigitleri kökreklerini kalkan kılıp inkılaplı himaya kılıçları kerek. Basmaçılar kızıl askerlerden üstesini kellesini aptış yaptı. Bular revolüsyenin aşaddi düşmanları. Ha, bular gayet koyun. Ben bilemem, bu devlerge şafkat bu muydu? Sizin kısağınızda hem basmaçılarge ergeşürgen ahmalar var. Bularge hem ayet koyun, bularge şafkat bu muydu? Şora hakimiyeti bu devlerini tek tamırımla ana yurtumuzdan sığırık taşıydı. Eşlepseler mi? Tez adamlarını yık. Barını kılıçla otkızamız. Hazır özüm yetim var hemen. Nur Murat hınası. Öz mekanında kolge çürdü mü? Kayıl mısın? Uyumge bastırıp kırıpsan, balı çakamı sorak kıpsan, bakırıpsan. Uyumu tıntu kılıp ayağa sıkıldılar. Mana endi sen bilan gaplashaman. Qizil komissar yur. Yana bir gap aytib qo'yay. Musulmonchilikda erkagi yo'q uyga kirib bo'lmaydi. Musulmonman. Alhamdulillah musulmonman. Shuning uchun seni o'ldirmayman. Zora Xudo insof berib aqling kirib qolsa. Lekin yana birorta nomaqilchilik qiladigan bo'lsang, itga otib tashlayman. Devorga qara. Собирайся, смело мы в бой пойдем. За власть, за верность. Товарищ комиссар. Камарляма, бомас олеса. Оч, тонгас, оч, асина. Берке, тез. Бола. Бола, ты дам. Tezroq! Bog'la! Kim bu? Keyra telefon kıl, ben Batman.
iş yok! Bana yendi oz hudayınca saç takıl! Tunkay! Kımırlı sen o zaman! Aslı da seni yağım! Bana o peygamberi ineyen peşenastan atıp taşışım gerekirdi! Teşok. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Kadem yetti, bela yetmesin. Allahu Ekber. Begim, ben hakiki konforu tutup geldim. Kol göçüp sen ko. Ben de sen bilen bir gaplaş olamaz. Что ж, стреляйте. Стреляйте. Ну что медлите? Попадись вы мне. Я бы не стал мешкать. Стреляйте. Только не в спину. Ну же, стреляйте! Бута кеткен хонхо. Бунге оқшагенлер. Бізді юртымызды талап. Bola çakamızı kon kakşat yaptı. Bana şimdi hamması için cevap versin. Kuzini bas akrab. Kolunu iç. Mehman ne için nöktü oladı mı? Var kolunu sokuy. Aramızda bunların dilini bile diyen var mı? Ben bilemem. Kani, kolunu yol. Hala güde yol çeken. Oğlum dingi geledi. Oy, kayırdansan. Nasıl nasabin kim? Otan kim? Uruk aymağın kim? Men Samaradan. Atam işçi. Demek otan. Sen gokşap konhor bulmagan eken de. Bundan çıktı seni kimdir bu yolga boşlagan? Ya soldat revolüciyi. Ya prişul dati svobodu ugnetenim dihkanım, rabocim. Ya borüs radi ik svobodi. A vy eksploatatory trudovogo naroda. Знаете, ваше время вышло. Как бы вы ни цеплялись за эту жизнь. Тамырымыз да бір тамыш, қонымыз қорғынша орышамыз. Өлсе көлеміз деген бермеміз еріміздің. Бұ ер бізді еріміз. Ота бабаларымыз ері. Бізге олардан мерас қалған. Иблистан тарқалған Ленинге, Фронзинге, Бутонинге айт. От бұрғанамыз. Лекен бір қарчам ерімізді бермаймыз. Колесо истории не остановить. Вы прошлое. Мы с вами покончим, чего бы это ни стоило. Басмачи. Басмачи? Өзге жүртке құрал білен келедіген одамны басмачи дейді. Біз өз жүртіміздамыз. Өз жүртімізді қымай қылыямыз. Біз басмачи емасмыз. Әнді бар. Жона. Кет. Бегім, неге? Неге өнде қылесіз? Халы бұ көпчілігінің ясығының құртады.
Bunu hazır olsun yok, itti atta şaşkere! İcazat vereyim ya onu atta şeyma! Ya! Arap kurban çatı çilani! Ben içinden bunu almayma! Ozisna vasayı akrap! Arkasına kumin alka! Akrap! Begimizin hürmeti yok mu? Geplarını iki tıkılmayın! Bizde mehmon atayı Huda dediler. У нас, говорят, гость, это человек от Господа. И его надо уважать. Угощайся. Ешь, ешь. Не стесняйся. Было время, у русов истребляли. Монголы вырезали их целыми селениями. Но ведь Русь смогла объединиться, восстала против насилия. Вот так же и мы. Мы не потерпим насилия, и никакой народ не потерпит. Сен корма, сенге хеч ким кол теткизмейді. Кеген жойынге есанаман еткасып қоямыз. Лекин уша шоролар инге айтып қой, кышлақларда бала чақамызны қан қақшатышмасын. Амин! Аллаху акбар! Рахмат, рахмат, бек, рахмат. Унге хеч ким тегмасы! Ой, вар! Dehqon boy. Dadajon, sizni juda ham sog'inib ketdim. Meni biroq so'rasa, toqqa o'tin tergani ketganlar degan. O'zi qayerda yuribdi? Ishim bo'lmasa. Nega ishim bo'lmaydi? Elektrigini bilayin-da axir. Qizillarni qiryapmiz, tushundingmi? Kechqurun qaytganlar jarda yotibmiz. Kunduz kuni tog'da. Kechqurun yana jarga tushamiz. Tog' qayerda? Jar qayerda? Otim bor-ku. Jarda yotib nima qiladi? Uyginasida yotsa bo'lmaydimi? Ey, sen nimani bilasan, dehqonboy? Men el yurt uchun kurashyapman. Ish qilib, ko'ziga qarasin-da. Qizillarda miltiq bor. Miltiq bizda ham bor. Bir kechasi 5-tasini o'ldirib pulemyotini olib qo'ydik. Ish qilib, ko'ziga qarasin deyman-da. Ko'zimga qarasam, qaramasam-da jasadini jabduqlayman. Birkiniyle. Tezroq. Voy olay. Enajon, tezroq berkining. Yo'q. Meni ko'rib qolishdi. Стой, кузинка. Ну ты идешь? Отстань. Ты чего боишься? Да не бойся, стой, стой! Ну куда ты так бежишь? Постой. Ах, ты красавица моя. Иди ко мне. Ну, иди ко мне. Да не ори ты. Ну иди сюда. Иди ко мне, красавица. Ну иди. Ha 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 ha!
lütfen. Ketmeydiye ne karlı? Bir Raşit kurbaşımdan iki onu koludan ne makeledi? Biz ne makeledik? Bari din imanını satken bosa. Biri şorra bosa. Biri hasılat bosa. Ben bundayları yigit kısablamayman. Bundan çıkınlar hunasa. Bu işimde diş güyelmedi mi? Ha, hunasa. Başka ne makam derdim. Kafırdı sen bari uzmızı uzbek boz bolalar. Müslüman bolup, Müslüman emas. Kafir bolup, kafir emas. Kecha uyimizga Normurod keldi. Nima dedi? Ering qani dedi. Seni ering mujohid dedi. Erim mujohid emas, mujohid bo'lmaydi dedim. O'zi toqqa o'tin tergani ketgan dedim. Qachongacha bizni xo'rlatib qo'yasiz? Qachongacha bizni yolg'iz tashlab ketasiz? Normuratna uch faol keldi. Qo'radagi hamma qo'ylarni haydab, uyimizni shipshidon qilib ketishdi. O'sha nag'arga aytib qo'y. Agarda men yo'qligimda yana biror marta kelsa, kallasini o'zim olaman. Canım. Ay barchina. Men seni ham, farzandimizni ham hech kimga xo'rlatib qo'ymayman. Men qo'limga qurol olgan bo'lsam, faqat sen uchun, farzandimiz uchun kurashaman. Sevgilim. Aqrab qo'rboshi shayton, shayton edi. Chayon, chayon edi. Qizilni qadam ba qadam chaqardi. Ammo qizil iblis edi. Kuni kelib aqrab qo'rboshini tuzoqqa ilintirdi. Qo'lga tushdingmi? Aqrab! Sen mi hali shoroga qarshi kurashadigan? Seni sibir qildiraman. Go'shlaringni nimta-nimta qildiraman. Onadan tug'ilganingga pushaymon bo'lasan hali. Shoroga qarshi gapiradigan tilingni so'rib olaman. Yaramas, bosmachi! Qarsh itimgan ko'pak! Normurod! Xunasa! Sotqin! Sen meni o'ruslarga sotding! Onangni Uchqo'rg'ondan ko'rsatib qo'yaman! Nomard! Qizillari tovonni yalagan it! Qariganda tentak bo'lib, xotiningni o'ntaloq qo'y. Elga sharmanda bo'lib,
Şalak bulup öl. Yusan betim toza bop ketedi. Lekin sen kimsan? Özünge bir kara, imanını, el yurtını satken hunasanı ozusan. Hunasa! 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 Командир Чанышев прибыл. Ордак Чанышев, она худжаты. Так. Амалар коны. Так. Албарин, рев трибуналу гамшурин. Судрань! Мать твою! Давай, ребята! Пошел, Эй! Пошел! Дена он гача манашинага судрань! Ağzımı rütbaka dolsunun anadı basmaçını! Haydan! Haydan! Başla! Papalsa! Basmaç! İnaha! Yakşılıkçı bilmeyen tongas! Kızıl hunasa! Taşı! Yıları eyvo! Ne anlamıyım bu? Uşarda sana ayy! Otu taşlasam kurardı ko! Давай шагай, шагай, говорю, чурка, двигай, не ясно что ли? Сокума. Чурка дегена, тонка дегена, сукеткены йо. Сенчим болды, ногаймыса? А, ногайман, мен кызыл командир Чанышев болама. Чего ты там болтаешь, а, чурбан? Шагай, говорю, шагай, шагай, чучело. Ай, сокума. Ой, чёрт. Тезио, йомакам, отып ташлайман. Сокума генбосы онда нема деда? Sen Çürkesan, yurtin ham Çürkistan. Unday dema, Turkistan de. Men u Rusiyaning Çoçkaistan deyotganim yo'q-ku. Endi Çürkistan ham, Turkistan ham bo'lmaydi. Çürk, çürk, pashla. Shagay, shagay. Pasmach. Иван, посмотри, какое чудное место. Отдохнем немного. Diyatken edin, kızıl kemandır. Yaplarını geç şunmadım. Şimdi Türkistan han, Türkistan han bulmaydı. Bu Cemalistan'ı şimdi Uzbek edip ataymış. Türkistan yaşıydı ki. Ortak Lenin. Türkistan'ı Uzbek edip atayımız dediler. Ortak Lenin'in sözü söz, yapı yap. Bilesem nima üçün Ortak Lenin Türkistan'ı Uzbek edip atadılar. Yok. Çünkü Türkiye halklar bu ata yurtu üçün kolları ya kural alıp kan tokmaktalar. Eğer de Türkistan olmazsa yok kılsak. Türkiye halklar kaysa Ota yurtu üçün cihat kıladılar. Ya oynak koydum aşı Lenin'inge, hop mu? Nima nima? Kolumge düşken de var mı aşı zaharlı ajdaha? Uzun bilardım onun nimaklış kereyli gine. Sen konkur, bilmezsen Ortak Lenin'ge tül tekizme gine. Merhum büyük adam bulgenler. Kembağallarge yol korsetke adam bulgenler. Özleri ölgen bulsalar ham, gayaları hiç kaçın olmuydu. Ha, dokuz kalpken çanı şifayın ağar. Sen kimsen ha? Sen kimsen? Nogay, Müslüman farzantı bola durup, Uruslar gepekirip şu yerge keldi mi? Beni başımı yüşsün ha? Sen Nogayları bekarge tellemegen Uruslar. Uzbek bile Nogay tılı bir, dini bir, urfada da bir. Uzun gözün miltiği oktalıp keldi. Katokul yapsın. Kim? Afsuslanasın. Yok. Beni yerim için, halkım için kolumge kurala gelmen. Gapimdan ham, maqsadimdan ham qaytmayman. Ah, ozod qilaman deb kelgan el qurol bilan bostirib kelmaydi. Uruslar hech kimga yaxshilik qilmagan. Qilmaydi ham.
bu gapin ham na to'g'ri. Ko'rasan, hali biz o'rislar bilan aka o'kkadek bo'lib ketamiz. Bu kunlari ko'rganimdan o'lganim ma'qul. Ko'rasan, hali o'risni aka desan. Leninni ota desan, Rupskayani ona desan. Nega ko'rasan? So'pi ozon etmasdan assalom katta og'a deb ashula ham etasan. Ой, что это? Кто кинул? Кто? В чем дело? Мах! Чё, Джанва, чё? Ребята, вали вас пача, вали! Уходи! Стрелять буду! Стреляй! Ой! По коням! Стреляй! Басмач уходит! Стой! Стреляй! Чё, Джанва, чё? Погоню! Не упускай! Стой! Уходит! Скачи на перерез! Врешь! Не уйдешь! О, егер! Бештим, ёмы! Сен гает япман! Чып! Узлок хаке толмайсан! Бары бір холга тюсюрамыз! От нас не уйдет! Он где-то здесь! Далеко не уйдет! Там нет дороги! В тугаях болото! Утонет! Мы тебя все равно достанем! От Чанышева еще никто не уходил! Хайт, Акрап! Хайт! Вон на самом ёмам болады! О чем ты с ним балакал? Акрап! Сговорился с ним, что ли, падла? Застрелю, татарская рожа! Ты на кого прешь, тамарская чешха? Я сам тебя застрелю! Зачем его упускать? Ведь я за него отвечаю! Акрап! Акрап! Ты его упустил, и лошадь потеряли. Вон, гляди, лошадь вышла! Может, мы его подстрелили? Нет, он хитрый зверь. Он здесь. Акрап, я хочу. Чех, чех дедем. Я принял хулосов. Bolaga yuraging achinmaydimi? Hey! Maga qara! Eshityapsanmi? Qanaqa odamsan? O'zbekmisan? Ana! O'g'li qo'limga tushdi! Hozir otib tashlayman! Akrab! Akrab, chiq deyapman! Hey, Akrab! O'g'ling qo'limizga tushdi! Agar chiqmasang, o'g'lingni otamiz! Bo'lam, zati bor! O'g'lingni otamiz! Mana bu boshqa gap! Mark yigit ekansan! Akrab qurbaşı. Oğlini yaş görəsən. Развязать ему руки. Уйдет басмач. Теперь он никуда не уйдет. Чанышев, өзі мені қаяқ қауып кетепсен, а? Урусия, сен суд боласан. Шора хүкіматы мені нима қылады? Егет гәпіні айт. Нима қылады, я? Кесады, кәлләйінді кесады. Ха! Ойнап қойай. Егет гәп болды. Болмаса, qassobxonaga ketayotgan moldek indamasdan ketavergan bo'lardim. Bilmadim u. Balki iblis so'zga kirib yurtimizga qizillar kelgandir. Senda da ayb bo'lmadi, menda da bo'lmadi. Bir iltimosim bor. Bajo keltir. Shunda sen ham bola chaqayning oldiga borasan. Men ham bola baqram oldida qolaman. Qanaqa gap? Bajo keltiraman deb so'z ber.
Bir hemen. Hadi. Benim anı şu yerde ot. Чего это он? Чего это он, гад? Проще, чтобы его тут расстреляли. Узбек, а ерда тавалу топса уша ерда олмағы лозым. Оля деген адам үшін ерда фарқыным, а? Олясан, кетасан. Қан юртез бұрақ? Адашевсан, оғай, адашевсан. Орыске ерді фарқы бобайды. Та ерда олса, оша ерда олым кета ерады. Узбекке қабырсон қыблагақы да болады. Хоп, сенеке мақул. Орын барадық, бірге болар. Йоқ, Чанышев. Men Rusiyaga bormayman. Qandaydir bir o'raga kafansiz ko'mib tashlamoqchimisanlar? Yaxshisi meni shu yerda otib tashla. Men hech qayoqqa bormayman. Vatanga dosta, kafanga dosta bo'lib olamanmi? Men o'lsam, bola-chaqam qaysi mozorga borib yig'laydi? Ulug' ayon kunlari qaysi go'r ustida chiroy yoqadi? Chanishev, Chanishev to'xta. Tushunsang-chi, Chanishev. Sen ham musulmonsan-ku. Akrab qurboshi, sen asl yigit ekansan. Ming afsuski, mana bular yonimda turibdi. Seni ozod etolmayman. Men, Chanishev, davlat arbobi Qo'ybushev, buyuk sarkarda Frunze oldida otdan tushmagan edim. Lekin... Men, Chanishev, Akrab qurboshi emas, Akrab yigit oldida otdan tushaman. Oshini esada mart yesin. Oshini esada mart yesin. Ochanishev. Kesir mən oğlan, iltimas. Xuda məni kesirsin. Mən günah qalmadım, senin oğlunda. Günahı yox sənə. Allah özü kesirsin. Dede John! Balam! Dede! Dede, tak etməyin, dede John! Dede John! Ugh.
babamız muratlariga yetdilar. Kindik xonlari to'kilgan yerda bandalikni bajo keltirdilar. Alloh ularni rahmat etgan bo'lsin. El yurt bobomiz xokiga bosh egib duoi fotiha qildi. Qabrlarini qadamjo deb bildi. Mana bu muz Bolxon momoning yoshlik paytlari. Haqiqatan ham juda chiroyli bo'lgan ekanlar. Qara, orden medallari bor ekan, mukofotlari. Gazetalarga chiqqan ekanlar. Ularni kim yoqqan ekan, ha? Xabarim yo'q. Ordenlarchi, yo'qolganmi? Yo'q, yo'qolmagan. Mana. Bilasizmi, opa? Kolxozimizda faqat momomizda bor bular. Mana bu Lenin ordeni. Mana uni esa mehnat qizil bayroq ordeni. Bu qo'l yozma esa oilamiz tarixi. Buni Dehqonboy buvamiz urush paytida yozgan ekanlar. Ular tarix muallimi bo'lganlar. Ha, bu aytib bergandilar. Говорит Москва от советского информбюро. Наши корабли в Черном море подобили немецкий транспорт водоизмещением 5000 тонн. Наши войска вели напряженные бои с крупными силами танков и пехоты противника, переправившимися на левый берег. Nimalarnidir yozganingiz, yozgan. Nimalarni yozyapsiz, aytib bermaysiz. O'zingiz bir o'qib chiqinglar. Yaxshilab o'qishni o'rganib olgunimcha, nima haqida yozayotganingizni aytirsangiz bo'lardi. O'qituvchining ayoli savodsiz bo'lishi mumkin emas. Keyin bir o'zingiz o'qib chiqarsiz. Mana kitobimni 6-chi jildini ham yozib tugatdim. Unda siz haqingizda ham yozilgan. Rostini? Albatta. Bu badiiy asar emas. To'g'rog'i tarixiy asar desa bo'ladi. Bunda men o'zimiz avlod ajdodlarimizni qanday kun kechirganligi haqida borini yozganman. Uni o'qib nevara-chevaralarimiz boshimizdan o'tganlarni bilib olishadi. O'tgan davrda qanaqangi tuzum bo'lgan, qaysi sharoitda, qanaqa davlatda yashaganliklarini. Keyin avlod ajdodlariga gapirib beradilar. Qarang-a, oddiy odamning hayoti shunchalik ahamiyatga ega ekanligiga ishongim kelmaydi. Biz oddiy maktab o'qituvchisi. Shunchaki umrimizni yashab bu olamdan o'tib ketamiz. Biz sizga o'xshab tongdor paxtakor bo'lmasak. Voy, nega unaqa deysiz? Qishlog'imizda sizni hamma juda ham hurmat qiladi. Bilasizmi nima deyshadi? Nima deyshadi? Biz to'g'rimizda. Aytsam kulmaysizmi? Yo'q. Qishlog'imizda ayollari hammasi menga havas qiladi. Chunki siz o'qimishlisiz-da. Endi men ham sizdan orqada qolmasligim kerak. Bo'ldi. Bugundan boshlab ahd qilaman. Hamma bilganlaringizni yaxshilab o'rganib olaman. Sizni hech ham tinch qo'ymayman. Kechalari yoningizga o'tirib olib, o'qishni, yozishni yaxshilab o'rganib olaman. Qani, o'rgatmay ko'ringchi. Qo'l yozmam birovlarning qo'liga tushsa, o'zingiz bilasiz. Menga qarshi ishlatishlari mumkin. Ehtiyot qilib asrang, mehribonim.
Мы вдвоем туда, а ты со мной, быстро! Тохта! Тохта! Акрап Корбаши оғлы қолге түстеймі? Қамалып чықтым. Оқландым ку. Гүнахым нема? Гүнахым ома сен қоласа баман. Ұрығы үйлі құртаман сәлдәм. Ох, құнаса. Атам сені құнаса дерді, кімдәнің құнасы екенсім. Елі бұл ауыз ғырин сән, осыңнен отаман. Жәжі о! А, дейқон бой мұалым. Халқ дұшманлары Үсман Насыр, Фитрат, Чолпанларды оқиятген мұсан балларға, сенге кім құқ берді? Өзіңіңем ұшыларын олқастан жөр әтеман. Аблақ! Тащи свой хурджун и шаг. Быстрей! Дедесі? Хай, дедесі! Құш хабар не іштейіз мі? Біздің екілер берліге етіп қолышыпты. Радиодан етішті. Yakında vuruştu görmüş. Dedesi? İçtiniz mi? Haydi yakın bu iki. Hadi ikili. Oy, bulam kanı. İyi. خط ما؟ عزیزم بلخنای من کتشگه مجبور بولیب من نمکه کتگنم نه کین اوزین بلیب آلسن İlacı bulsa, beni kutmazdan başka adamga, erge tegip al. Baktı kara dikkan bay. Başka adamga, erge tegip al. Gap ketasan. Bola. Voy silgina bo'lgur. Voy og'zingdan qoning kelgur. Endi men nima qilaman? Voy xudoyim ey. Qo'ni qo'shlari oldi endi men nima degan odam bo'ldim. Sho'rgin ham qursin. Axir senga ishonardim-ku. Sendan bo'lak hech kimim yo'q edi-ku. Endi nima qilaman? Silgina bo'lgur. Bu qandoq ko'rgilik. Bo'lam. Muncha baxtim qaro bo'lmasa. Qaysi gunohlarim uchun boshimga shunchalar kulfat solmasang. Muncha sho'r peshona bo'lib tug'ilmasam. Yengen tog'im bo'la turib, meni chirqilatib ketishga qanday jur'at etding?
Şu umutta sen bilen bir yastıkka boş koygen midim? Boşka yer götüyüm aldım diye. Menge senden boşka hiç kim gerekemez. Bunu bilerdin ki. Yendin aklıma. Sensiz kanda yaşayayım ben. Balkınay? Balkınay'u? Bola canım. Bola. Op getip kaptım adıp oylapma. Bu bizni taşlap gitti. Belki başka bir rum topgendir ha? Kan kısıp ölgürsün. Ona kadime. Bu yerde başka gap var ki okşaydı. Erkek yine. Şapka giygenler alıp çıkıp getişti. Men bo'lsam bechorani rosa qarg'ab o'tiribman. Uni qarg'agan tilim kesilsin. Balkim xalq dushmani deb o'ylashgandir-a? Xalq dushmani? Nimalar deyapsiz o'zi? U bechora xalqni bolasini o'qitaman deb ertadan kechgacha tinmas edi-ya. Unda insofli, diyonatli odamni o'zi yo'q edi. Men unaqa demoqchimas edim. Gapimni oxirga doğru eshitsang-chi, baraka topkur. Tuhmatga uchragan bo'lsa, aybi bo'lmasa qaytib kelar. Yo'q. Olib ketilganlarning birontasini ham qaytganini hali eshitmadim. Balxonay, agar kelmasa, arz qilamiz. O'rtoq Stalinga yozamiz. Uni adolatli deyishadi-ku. Adolatli? Ha, adolatli ishim. Jinoyat. Mana shu odamni nomidan qilinadi. Endi menga hech narsaning keragi yo'q. Mana shu odamga deb kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan, qishni qish, yozni yoz demasdan umrimni paxtazorda o'tkazyapman. Gazetalarda maqtashdi. Mana, mana bu maqtovlarni endi kimga keragi bor? Kimga keragi bor? Endi menga keragi yo'q. Voy, Balxonay! Barini yoqaman. Voy, qo'ringlar! Bu nima qilganing? Yesini ya deyman! Kaç! Nara dur! Nara dur! Oy! Oy! Koçer! Koçer! Oy! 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 Konum! Oy! Konum! Oy! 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 Karay! Bana bu medallarını, ordenlerini koruyapsız mı? Yendi onlarını menge kereki yok, bunlarını mehdat kılı oyan ben! Yendi menge! Oy! Dört! Oy! Ben çinli oldum ha? Hatta yol kızgına farzandım, bir kan kulunu dalada tuğdum. Kuş tınsa tındım, ben tınmadım. Yavazı geçe, yavazı geç. Onu op geçişti. Ahır, geç oranı kayıştır konda boğazı geçe su geçip. İşlep gegeni yetmez miydi? Ahır o keselment, nımcan ki o, o nımcan. Artık çidemeydi, o oladı, oladı. Kaytıp kemiydi, kanı o şahit oladın. Muruvvat deng, adolat emish. Mana sen. Mana sen adolat. Voy! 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 Nima qilib qo'yding? Stalin biz uchun payg'ambardek. Stalinning nomi bilan soldatlarimiz jangga kirishyapti.
Johan bir iş yaptı. Nima qilib qo'yding? Endi seni tanımayman. Bilmayman. Ben hiç narsa ko'rganim yo'q. Hiç narsa eshitmadim. O'zingni qo'lga ol. O'zingni bos. Yana biror balo keltirmagin. Yığla dehqon qul, yığla. Endi sen yetim bo'lding. Otang qayerlarda yurgan ekan? Qanday azoblar chekayotgan ekan? Aziz. Qanday baxtiyor ediga? Bizlarga nima bo'ldi? Buvamiz dehqon boy. Ularning otalari Aqrab. Ularning otalari esa bobokalonimiz Jamoliddin Ketmon. Ularning otalari kim bo'lgan? Bilmadim. Otalarining otalarichi? Bilmayman. Shunaqa bilmay o'tib ketamiz. Chunki mana bu yerda yozilgan. Rus imperiyasining milliy siyosati tufayli, bosqinchilik siyosati tufayli tariximiz uzilib qolgan deb. Nima deyapsan? Bosqinchi degani nimasi? Bu gaplarni birov eshitib qolsa boshingni silab qo'yishmaydi. Bolajon. Nima qilib yotibsan bu yerda? Ha? Nima qildi senga? Men qara. Dur. Hey, dur. Hey! Kimni balasi bu? Kimni balasi bu? Bola kimligi deyapman. Hey, kimni balasi bu? Hey! Bola kimligi? Bola zaharlanibdi-ku! Bolani zaharlabsizlar! Kim bor? Kim var? Bana öldürüpsiler! Kim bu da yanası? Otamız dehqon qul yerga mehr qo'ydi. Uni tilini o'rgandi. Ajdodlarimiz kabi yerdan rizqini topmoqchi bo'ldi. Yerni asrab avaylab ko'ziga surtdi. Nodirjon, otam rahmatli aytgan edilar. Yerga qancha ko'p ishlov bersang, shuncha ko'p hosil olasan deb. Ha bu kesayda o'simlik o'sadimi? Har qanday o'simlikni ham bug'ib o'ldiradi, bilib qo'y shuni, o'g'lim. Eshityapsanmi, Nodirjon? Ha, eshitdim, dada, eshitdim. Ha, eshitsang ishlamaysanmi? Kesayni maydalamaysanmi?
Hazır yaşlarga hayransa, hatta otasını gapigan quloq solmaydi. Chopmaydi, maydalamaydi. Yo'q. Endi balani nimaga o'rgatyapti? Topgan gapini qara. Onani tarbiyasi shu bo'ldimi? Bu kişi o'zi masalani hal qiladimi, yo'qmi? Hey, senga necha marta aytdim, ha? Dehqon ishi o'z yo'liga. Olim ishi o'z yo'liga. Olim o'z ishi bilan olim. Dehqon o'z ishi bilan dehqon, ha? Javobi shu bo'ldimi? Shuda. Ha, bu tirranchang olim bo'larmidi? Tirranchi olimmi, ha? Mana, padari buzurgvorim bilan volidai muhtaramam taqdirimni hal qilishyapti. Qishlog'imizga foydasi tegsin-da. Endi bu kishi qo'yib yubormayman dedimi? Ha-da. Bo'lmasa enasi qo'yib yuboradi. Maslahatsiz-a? Maslahat bo'lib bo'ldi. Bolani xafa qildi. Hey, menga gapirgani qo'yadimi yo'qmi? Onasini ham, bolasini ham tili bir. Uni qiladigan ishimni ham o'zim qilaman. Bo'ldi, jig'imga tegma. Jonimga tegdi, bo'ldi. Ishlamayman. Dalizda ishlamayman. Shaharga ketaman. Toshkentga borib o'qiyman, ha? Seni boqqan yerni, ha? Otangni, bobolaringni boqqan yer seni ham boqadi. Bola chaqangni boqadi. Baribir navaralaringni boqadi. Baribir ketaman. Ishlataman. Ishlataman. Ishlamayman. Burningni yerga ishqab bo'lsa ham ishlataman. Ota bobomdan qolgan bu yer. Yo'q. Ota bobom shu yerga ter to'kkan. Baribir. Ota bobom mana shu yerga qon to'kkan. Baribir ketaman. Nari tur. Dehqonning bolasi dehqon bo'ladi. Ishlamayman. Bilib qo'y, shu yerda ishlaysan. Yo'q. Shoshmay tur, hali ko'rsatib qo'yaman senga. Baribir otaga qarshi chiqishni. Baribir ketaman. Besh shaharli olifta bo'lmoqchi bo'lgan bola. Ishlamayman. Ko'rasan hali. Bolam, to'xta, qayoqqa? Nodirjon. Janjal bo'ldi, o'tdi ketdi. Men o'qishga kirdim. Ota-onam yoz bo'yi yerda mehnat qildi. Ularga bir necha bor maktublar yozdim. Ammo javob ololmadim. Chunki yig'im terim payti boshlanib, paxta hammaning oyoq qo'lini bog'lab qo'ygandi. Bu kishini bola baqrasi bormi? Ketaylik, hali bolalarga ovqat qilishim kerak. Ha, ketyapsan? Uyga, bu kishining dalasidan boshqa hech narsasi yo'q. Ha, dalam bor. Nima bor, dala bor. Kim boqadi? Dala boqadi. Ja, tiling chiqib qoptimi? Yerni gapini ikki qiladigan xotinni keragi yo'q. O'ynab qo'ying senda ichkin zivenovoydan. Bor ketaver, o'zim boshqaraman hammasini. Men ham uyga ketaman. Oyimlarga qarashaman. Nega ketar ekansan? Odamlar nima deydi? Brigadir xotini bilan qizi ishni tashlab ketdi demaydimi? Bor paxtayni ter. Senga aytayapman, paxtayni ter. Tez bo'l. Bir necha haftadan beri boshimni ham yuvolmayman. Ishlaylar, qara tez-tez bo'linglar. Ey, planni bajaringlar. Boshingni o'zim yuvib qo'yaman. Paxta, paxta. Paxta terimi vaqtida dehqonga na kunduzi, na kechasi halovat bor. La shirin bolam, allayo, allayo. Suyangan tog'im bolam. Ishongan tog'im bolam, allayo, allayo. Bolalar ichidan tanlab olgan guli rayhonim bolam allayo. 12 kilo. 4 tortizmi? Ol. 10 kilo. Ko'tar. 10 kilo bo'lsa 10 kilo. Ko'tar. Ha. Brigadir, yarim kecha bo'ldi. Ko'p qachongacha ishlaymiz? Dalar ham tugayapti. Kerak bo'lsa azongacha ishlaysan. Vaqtni zapravka qilib olmaysanmi? Senga nima bo'ldi? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Bilmasam, boshim aylanyapti. Nimagadir sillam qurib ketyapti-ya. Mana bu gulni hidlagin, yaxshi bo'lib qolasan. Qanaqa gul? Nimalar deyapti? He, bu paxta guli, mahsuldor gul. Bundan sovun oladi, yog' oladi, mato oladi. Kiyim to'qiydi. Odamni ko'p mayna qilmasin.
Menemişe, ahir kinolarda, televizyonlarda erkekle ayollarga gul beredik o. Bunu iyi buluyor. Daladan cevap veredim mi? Yüde bolalar aç. İşçi. İş bular. Cevap yok. Hamma qatori ishlaymiz. Qara, anchagina paxta terib qo'yibsan. Ke, men senga yordamlashib yuboraman. Turaqo, olib borib topshiramiz. Tur enasi, tur. Dehqon ekadi. O'stiradi, yetkazadi. Lekin tepadagilar unga ega chiqadi. Mansab dehqondan ustun keladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana kelinglar rais. Mashhur brigadamiz Dehqonqul. Bu kishi raykomdan, ideologiya bo'yicha sekretar Klara Xajayevna. Xush kelibsizlar. Ularlar bajarilyaptimi? Xudo xohlasa bajarib qolarmiz. Xudo xohlasamas, partiya xohlasa deng, uka. Qani ketdik. Buni olib tashlang. Bizda hozir generalni sekretar kim bo'lganini bilmaysizmi? O'zgarish bo'laverib, ulgurmayapmiz. Nega endi? Ilgari osib qo'ysam turaverardi. Hozir birini o'rniga boshqalari chiqyapti. Mikhail Sergeyevich unaqalardan emas. Men shaxsan o'zim rayondan ularni bitta portretlarini jo'nataman. Buni hozir olib tashlang. Xo'p bo'ladi. Shiponlarning ahvolini qarang. Biz urush davrida yashamayapmiz-ku axir. Turg'unlik davrida ahvolimiz og'ir bo'ldi. Pul yo'q, o'zingiz bilasiz. Mana endi qayta qurish boshlanib, sizga o'xshagan ajoyib rahbarlar keldi. Sekin-sekin yaxshi bo'lar. Sizga ishonaman. Rahmat. Optasha. Mana shunday mehnatkashlarga partiya va hukumatimiz o'zgacha nazar bilan qarash kerak deyapti. Rahmat. Demak, biz ham ularni televiziya matbuotda yoritishimiz, xalqqa tanitishimiz kerak. Mehnatini qadrlashimiz kerak. Albatta. O'rtoq Botirov, bu ilg'or paxtakorlaringizni qanday qilib televiziya orqali ko'rsatasiz? Nima edi? Kiyimini qarang, ahvolini qarang. Mehnatkashlar mash'ali ozoda kiyinib yurish kerak. O'ziga qarab yursin. O'zingiz ham haligacha do'ppida yuribsiz. Kechirasiz. Yeching. Eşek madeni hayvan emas. Ey ağaylar! Öyleyim! Ey braderler! Ya alayım ama hayvanlarını, ideologi opa ettiler. Ey kolmaz! Öyleyim! Ya alma mı eşeğlerini ya? Ya madeni hayvan emas eken bu ringi? Hop braderler! Değil mi bu atke? Ne mece? At, madeni hayvan. Madeni? Hadi. Minçi. Sen ham madaniysan. Ay shunaqa aytaman. Ey, daladan chiqib qolmanglar. Hayda, eshaklarga kirib ketmasin. Dada! Dada! Dadajon, yana mo'ziga boring. Yomon bo'lib qoldilar. Yuring, yuring. Ey Xumra, ey Xumra, senga nima bo'ldi? Ey qara, ko'zingni och, ko'zingni och. Nima bo'ldi senga, ha? Nima qildi? Nima bo'lardi? Dada, shunchalik toshbag'irmisiz? Agar enam sizga kerak bo'lmasa, bizlarga kerak. Dada, yesimni taniganimdan buyon, na bizlarni, na enamlarni erkalaganingizni eslay olmayman. Paxta, dala, plandan boshqa gaplarni eshitmaganman. Axir bizlar ham odammiz-ku.
Berahimsiz, bemehirsiz. Ay can. Ay can. Kızın doğru aydıptı toşbağırsan, kadının beş oranı öldürdün. Of doğru yan yok şeydi, maşinin kokkası. Kasafhane kabaramız. Ay bir çöre gelinim. Ay bu ne can yine mi? Kızım öyle. Seken seken. Kutlu. Kuzunu açtı, uzge geri yaptı. Ne mek yap? Kayak git yapmasın. Kesel hana gö? Ne mek ya? Ağzını çerçap kapsan, davalayımız seni. Kesel hana gö? Vay, üyde bolalarım, vay. Yataver, yataver. Bormayım ben, bormayım ben. Reis baba, toktatın, toktatın. Oy can. Qaytaring mashinani. Bizi xotin polvon xotin. Paxta tersa tuzalib ketadi. Akangni xotini. Shuqa xotin, shuqal. Qani qizim, onangga qara. Yordamlash bor. Mana, mana keldi, keldi gene. Tez kunlarda hammamiz baxtiyor bo'lamiz, ey! Qayta qurish sharofati bilan kommunizmga chiqamiz. Ulug' oktyabr bayramini mehnat zafarlari bilan kutib olaylik, ha! Onagina o'rgilsinlar, qo'rq bolalaringa bosh qo'ygina. Iloyim aytganingiz kelsin. Yuraklarim yorraydi. Qo'rqmay, oyijon. Mana yaxshi bo'ldim-ku. Qizingni ham otakasi yorraydi. Qormanglar, qormanglar. Ha, nimaga qarab turibsizlar? Qani? Xirmonga baraka, hamma ishga planni bajaraylik endi. Bora qolinglar. Ba'zi kolxozlarda qo'shib yozishyapti, xabarim bor. Biz ham qo'shib yozmasak bo'lmaydi. Raykom oldida sharmanda bo'lamiz. Rais bova, bu nima deganingiz? Bunaqa gaplaringiz yo'q edi-ku. Tanimay qoldim sizni. Bu qilovlaringiz qayerdan chiqdi? Plan. Plan, plan. Moskva planni oshirib yotibdi. Respublikaning sharoiti bilan ishi yo'q. Bir vaqtlar ko'rpa, ko'rpachalar paxtasini ham planga topshirganmiz. Hozir hatto tomorqaga ham paxta ekamiz. Jonimizni sug'urib oladi shekillik. Kolxozchiga berishi ikki tiyin, ishlatishi tong otguncha. Tamayman. Menga qara. Meni o'rnimga bosh rahbar kelishini xohlaysanmi? O'sha bilan ishlaysanmi? Bunaqangi ishga qo'l urgandan ko'ra boshqa rais bilan ishlaganim ma'qul. Hali ishongan odamim senmisan, badbaxt! Rais. Shuncha yildan beri aytganingizni ikki qilmay keldim. Bunday ishga qo'l ura olmayman. Sizga ham qildirmayman. Adaştım şekerlik.
Şeytan yoldan vurdu uka. Planı bugün bacarmasak ertege bacararmız. Olsa işini alar. Geçir. Sen gelin mi buldun? Boya gidar izden bir dana bir almış mı? Oynap koyay. Oynap koyay prepiske izgeyem. Sağ kaldı ketip alışım ki. Uzini korku ol. Uşaşma. Hali kovup işleşimiz gerek. Reis. Raykon bir vardılar. Yaxş. Brejnev ket. Andropov ket. Çerninke ket. Bunisi yendi umur versin. Ye? Peşenasında hali var mıydı? Su hap koyuştu. Mayla abar. Oo. Şapkanı kayardın alayım. İvan traktörçüden. Geç koy. Lelinge okşap korsan. Lelinge? Reis. Bu dup kidirmesiz. Şapka kidirmesiz. Bu... Türkiye korsan. Yıkal. Bu olmasa... Bana bunu kim alın? Koy var koy ne? Kino çekilerken, kino konuşarken. Bitti, bitti. Koyumuzu kimlerge yedirmişsiniz? Akır oğlumuzu toya gidip bakıyorken yedik o. Hayır, hiç nersen kımıydı. Mekman otayından uluğu değişken. Koy var sence kızım. Sen canımın ne yapıyorsun? Bakkanlar. Sizden bollar neler? Hay, bollarının rızkını nege kırkasan? Kanak odasan oldu. Mekman otayından uluğu değil yine. Haydi, kankol. Kuda urgan bandası sendey bolar. Qarg'i bir onajon, onani qarg'ishi bolaga o'tmaydi deysiz. Seni men emas, Xudo qarg'agan. Nima dedi? O'zbekni topgani aziz mehmonga buyursin deb. Bunaqa qarg'ishdan qo'rqmayman onajon. Shoshmang, hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Qon chiqarish kerak-da. Bugün dala shiyponida o'tiribmiz. Bu albatta bizning bobo dehqonimiz aziz brigadirimizning paxta planini muddatidan ilgari bajarganligi tufayli. Bu bizning bobo dehqonimiz nafaqat rayonimiz bo'yicha, hatto oblastimiz, respublikamizning ulkan xirmoniga o'z hissasini qo'shdi. Shu munosabat bilan mana bizning rayon partiya komiteti, ijroiya komiteti bitta Ural mototsikli bilan bu kishini mukofotlaydi. Mana kalit. Mana bu faxriy yorliq. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Rahmat. Avvallariga. Rahmat. Rais, sizni ham tabriklayman. Rahmat, rais bova. Partiyamizga rahmat. Rahbarlarimizga rahmat. Xudo xohlasa yaqinda kommunizmga ham chiqib qolamiz. Yana xudo xohlasami? Kechirasiz. Partiyamiz xohlasa chiqamiz. Ha, bu boshqa gap. Hamma javob kerak. Ashinda qo'yib tashlasin, bu yoqqa tashlasin, bu yoqqa. Qani marhamat. Mana bu yoqqa qo'y, rais. Qani boshlang, oling. Oling, rais, olmasin. Marhum mama, mana shuni ustiga fiyasiya qo'ying. Bola. Bittasini olsam maylimi? Ha, oling, oling. Oling. Yana olayım ama. Hormat okumuşsan mı? Hazır. Buladı bana. Bana hap geteyim ben. Oysul o kızım. Bana şu günden iyi bakın. Ol iyi bak. Kaçan bu işe geneğine esir olmasan yem gerek. Tengen madarın yem kurup gitkendir bulan. İyi bana kal. İyi bana kal. İyi bana kal. Maşallah brigadir ko'rib qolsa hammamizni oborib olib keladi-ya.
Ahır, özümüzü kozacak ki. Oye John, ortakça kalıbanı hiç am gereği yok. Kulağa sana, al yiyor. Kavap köp ki. Ulu Oktyabr Sosyalistik Revolüciyası planetamızın siyasi sosyal kıyafasını tubdan özgertirip yubardı. Kişinin kişi tomonidan ezilishiga ve eksploatasiya qilinishiga asoslangan bütün jahon sistemasiga qaqqishatqich zarba berdi. Mana shu paytgacha ezilib kelgan dehqon endi o'z xo'jaligining ozod egasi bo'lib qoldi. Juda to'g'ri. Mana masalan bizni ilg'or brigadirimiz Dehqonqul. Ya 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 raisba, unaqa demanglar. Dehqon bo'lsinlar, ha? Degendi. Şair bo'lganimda dehqon desanglar yarashardi. Men bir oddiy dehqon farzandi bo'lsam, dehqon qil deyaveringlar. Qul sho'ro zamonida qul bo'lmagan. Bo'lishi ham mumkin emas, a? Albatta. Endi ota-onamiz shunday chiqin ism qo'ygan ekanlar-da, Domla. Domla? Domla masjid madrasalarda bo'ladi. Bular bizni sovet sotsialistik xalq shoirlari. Rahmat. Kechirasizlar-u. Bitta savol bersam maylimi? Xo'sh. Bizni o'zbek ayollarimizni chiroyli-chiroyli ismlari bor. Nimaga sizni otingiz Klara? Opani dadalari raykom sekretari bo'lgan odam. Bu kishining ismlari Klara Tsetkin nomiga qo'yilgan. Singillarining ismi esa Rosa Luxemburg nomiga qo'yilgan. Ukalari bor. Ismi Marx. Ana endi inglizni kutyapmiz-a, opa? Hayas. Agar ijozat bersangiz, bir she'r yozib kelgan edim. Shuni e'tiboringizga havola etsam. Mayli, eshitamiz. O'zi chanog'ida jonin joylagan, jonim mening, qoshu qavog'im, xalqim. Mayin she'rlar bitay kaftingizga, mehnatkash qo'llari qadog'im, xalqim. Bolasin bir chetga o'tqazib qo'yib, paxtasin yelkada ko'targan xalqim, go'dakday erkalab, ming-ming egilib, har bitta g'o'zani o'polgan xalqim, orom olishni u orolanishni qush uyqu tunlarga ulagan xalqim, jannatli yozlarda dalam ishim deb, to'ylarin qishlarga ko'chirgan xalqim, bugun qadding ko'tar, men tiz cho'kayin, qo'llarim tarovat etolgan xalqim, mehnatkash qo'llari qadoqli xalqim. Ya qoyil, rahmat. To'ylarini qirovga qoldirgan xalqim. Bu she'ringiz gazeta jurnallarda chop etilganmi? Yozuvchilar uyushmasida muhokama qilinganmi? Yo'q. Bu she'rimni hozir kelyotib yuragimni tub-tubidagi narsalarni qog'ozga tushirdim xolos. Unday bo'lsa sizga maslahatim shu. Bu she'ringizni boshqa joyda o'qib yurmang. Oqibati yomon bo'ladi. Siz o'qimadingiz, biz eshitmadik. Uzur, uzur. Ha, mashhur Zivena boy, qayerga ketyapsan? Ichkariga kirib xizmat qilmaysanmi? Juhudiy atlas ko'ylagim bo'lmasa, shu ahvolda mehmonlaringiz oldiga kirsam, uyalmaysizmi, dehqoni? Meni mazax qilyapsanmi? Ular bu kishi shunaqa deyapti-da, men ham shunday dedim. Ular mehmon keladi-yu ketadi. Men reportaj bo'layotganimda jahlimni chiqazmoqchimisan? Bor, bor, boraqo. Sen bilan keyin gaplashaman, bor. Dehqoni? Labay. Kirmaysanmi? Hozir. Bo'la qol, seni olishdi. Boring, boring, dehqoni. Sizni kutishyapti. Ha? Subhidam, oppoq sochlari o'ziga yarashgan onaxon paxta darasi bo'ylab kelmoqda. Bo'yniga etik yozib olgan. Assalomu alaykum onaxon. Yo'l bo'lsin. Va alaykum assalom. Mana shu to'kilgan paxtalarni terib yuribman, bolam. Ismi sharifingiz, kasbi koringiz? Ismi sharifim paxta. Paxta haydasa ham bo'laveradi.
kasbikorim, paxtakor. Paxtakor, Munis onaxon bu gap bilan o'zlarini isman ham, jisman ham paxtaman demoqchilar. Naqadar daho o'xshatish. Paxta nonday, aziz bolam. Nonni bir kichkinagina uvog'ini terib olib yegandek, paxtani ham har bir tolasini uval qilmasdan terib olish kerak, tushundingmi bolam? Молодец, браво, мамочка. А вы не смогли бы заменить вот это платье? Оно старое, некрасивое. У вас есть праздничное, атласное, яркое платье? Полиз озгина эскирог экан, яңгирогы юомы деп сорыяптылар. Өзбекмисан? А, өзбек, өзбек, тілне білмейді. Енді бар жоғым мана шу. Хохласаң шу, хохламасаң. Онда? Онда? Kinoga ololmayman. Ololmasan katta ko'cha. Rais ota, qizlar uchun jugut atlas kerak. Shuncha atlasni qayerdan olaman? Bularni butun dunyo ko'radi. Markaziy televideniya orqali ko'rsamiz axir. O'rta Botirov. Labay. Madaniyat uyidan atlas ko'ylak olib keltiringda hammasini kiyintiring. Bo'la qol. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Nihon qol. A potom. Это женщина. Это совершенно не годится. Bu nima deganingiz? Кумурхан бригаданың илғор дивина бойы көп. Все равно не то. Мы должны снять в нашем сюжете девушек-лакоробов, очаровательных, юных, свежих. Все должно быть красиво, как олицетворение самой перестройки. А вы только посмотрите на нее. Вы только посмотрите на нее. На вашу звеневую. Она же похожа на сморщенный персик. Вся в морщинах. Лицо уставшее, в глазах тоска. Сразу видно, что она задавлена жизненными заботами. А нам с вами, Клара Хаджаевна, проблемы не нужны. Тор это сыз. Бізге артықша муамма керек емес. Кеттік. Девушки, все ко мне, быстро, быстро! Всем выстроиться в один ряд вот на этой грядке. Давайте, давайте, быстрее, ну, ну. Калек зар, ты зарабора койляк, чака чокан, бархатов труалилак, а баракалла. А ну-ка посмотри на меня. Вот, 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 молодец, ты годишься. А ты улыбайся, ну-ка, улыбайся, покажи зубки, ну, вот. Хорошо, молодец. А ты, ну, улыбнись, улыбнись. О, хорошо, очаролия, молодец. Ха-ха-ха, будешь сниматься. А ты, так, вот ты будешь обязательно сниматься, вот. А вы у нас не будете сниматься. Почему? Рахимчик, объясни. Опачок. Ха? Хозер, боша кадрола. Йо-йо-йо-йо, мен ширук шебелеман, ашула айч шебелеман, уйимге шеман. Йо-йо-йо, мен киноге шимакман, понимаешь? Юбойруну котырып койман, неге шим итарагыз? Шаман, дедам шаман. Самарханы бағыда, жадиона курингиз, икен хызмандан исан. Опа, опа, постойте. Вы будете сниматься, но в другой художественной, а не в другой художественной. Убери их, чертовы мать. Самарханы бағыда, жадиона курингиз, икен хызмандан исан. Ты годишься, и ты годишься. А ну-ка улыбнись, вот хорошо. И ты годишься, и... А ну посмотри мне в глаза, годишься. Эй, эй, ты куда пошла? Ты будешь сниматься? Мне нам чмима. Почему? Ой, мне нахапа кылдыларин. Киноларин башинда қасын. Ой, Джон. Ой, Джон. Oyijon, qo'ying. Ulardan xafa bo'lmang. Shunga ham shunchalikmi?
Ну что это вы? Что я вам сделал? Расплакались, убежали. Я вам слова не сказал, а вы обиделись. У нас профессия такая. Поймите вы. Ну, улыбнитесь. Если я причинил вам боль или оскорбил вас, извините, простите меня. Ну, улыбнитесь. Дугеналяр, бормасыз, амомасыз, джамбулишеп. Вы милая женщина, но мне заказали фильм, и я должен подчиниться. Мне бы очень хотелось снять картину о вашей судьбе, но мне дали деньги на другой фильм. Я же в Москве должен сдать картину. Понимаете, в Москве. Редакционной коллегии. Сларна дартлар из бошка. Бзларна дартларам из бошка. Маклар ты из бюрги келем. Так, внимание, девочки, сейчас будем петь и работать. Так, внимание, начали. Мотор. Дугеналар бормасыз, амомасыз. Дугеналар бормасыз, амомасыз. Джамбулишип, очень гульдормасыз, йор. Пара-ла-ла. Так, улыбаемся, улыбаемся. Счастливый, радостный. Вот так, хорошо. Так, девочки, работаем, собираем хлопок и поем, поем, поем. Маты, дугеналар бормасыз, амомасыз. Веселей. Hormayla, hormayla. Mana, ko'rib qo'yinglar, mototsiklimi, mototsikl emas, raketa. Oyjon, bu kishiga shu yetmay turdi. Hech bolaliging qolmadi, qolmadi de bolam. A bu ajal urug'ini kim berdi senga? E, yana jon, axir meni gazetaga yozib chiqishibdi. Mana ko'ring. Voy, sulu qizim, ko'ryapsanmi dadayni? Nima bo'pti? Butun Sovet ittifoqi o'qiydi buni. Ha bu motosiklda sizlarni ham qissanglar bor-ku axir. Mashhur zvenovoy, ha bu motosikl sizni motosiklingiz-ku. Qara, yur, bir seni aylantirib kelaman. Qo'y, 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 qo'
Bu kanday çıkınca? Gelinim şorlik. Bana gazeteye çıktığın, kinoya çüştüğün, yeni delegat böyle yapsan. Yeni mihman mı? Yo, delegat bu vakil. Toşkenge varıp, uzun mihman bulup gelesen. Mena? Ha? Ha, partum ikkalamız seni, korpi var ya biz. Ha, delede şunçu iş durgende ya. Bu yığılışını partiyamız rahbarları olup barışadı. Kurultayda kattelerge ber, korunup gelestik ya. Siz barıp gelip alayım partkomak ya. Taşkiydi. Lekin rahbarlar mekanizatör, brigadır barsın de yaptı. Cem iş koptu ya. İşini yıkıştır, varasın. Siyaset bu. Siyasetke karşı çıkıp bu meydan. Mayli reis baba, bar deseyiz barıp geliveremem de. Ha bu başka yap. Bana o kemandır uçtun, bana yol harcat. Bir yaşlı kıyım var gün, bak oldu var mıydı? Kıyımım haması eski de. Bak gel. Ha reis baba. Kastım yeç. Oca bitti kastım bize. Yeç yeç. Ton yeç. Şimdi yem yeç. Ye, reis bu? Yeç yeç. Partiyanın yapını iki takı bu mıydı? Ha, de kankul. La be reis bu. Bana, tişört kız. Zümreye pasta, miyat ne? Taşkende hazır bir yem yok. Uruk kurup gitken. Kayıta kuruş. Bana o savun. Tişlerini yaşlayıp çayıp, savun bile yunup azadı buluyor. Bizi yatır mı? Dik kahni. Hop, buladı. Bolacak amınam, hayırlaşmam, ulgurmadım. Bana iştahın. Gel suçu. Hop böyle dük he. Bu kişi şimdi gitti bir adam mı? Şaşırı yapman. Yeterlep gece Toşken'de buluşum kere. Hay tohtay. Ne madiyse? Hadi yapır. Hayırlaşmaydı mı? Hayırlaştı mı hamma bile? Ne bilençi? Ne mi armaya keti yapmam mı? Üç gün neki keleman? Dadası. Ha o nasıl? Yine mi aldı da? Kızım mı aldı da? Abruyumu tokkanı yetmedi mi? Erenge bo'lgan hurmating shunday chiqimmi? Meni kechiring. O'sha kuni o'zimni tuta olmadim. Ağzımdan bular bu maskeplar çıkıp gitti. Yüreğinizde iyi hamma ginelerini çıkarıp taşlayın. Utan ama. Yana gapim var mı?
nimalar bo'lyapti o'zi? Yuragingda nima gaping bor? Ayt. Aytganda nima foyda? Siz baribir tushunmaysiz. Tushunmaysiz. Xotinimsan axir. Sendan boshqa kimim bor? Meni sevmaysiz. Sevgi nima o'zi? Oila qurdik. Bolacha qorttirdik. Men sensiz yashay olmayman. Shudur de sevgi. Yo'q, yo'q. Sevgini katta baxt deb bilardim. Qani o'sha baxt? Tuyg'ular. Orzu umidlar. Bir uyda yashaymiz-u. Lekin siz mendan uzoqdasiz. Büyük o'zgarishlar bo'lyapti. Hammasi yaxshi bo'lib qolar. Meni delegat qilib ko'tarishdi. Insonga bo'lgan hurmat shunchalikda. Ishonmang ularga. Bugun ko'tarishsa, ertaga yerga urishadi. Aldanmang. Mening bunday chiqin gaplarga ishonchim qolmadi. Ishonsiz yashagandan ko'ra yashamagan ma'qulroq. Meni ishongim keladi. Maqsading nima? Men bilan ajralishmi? Yo'q, yo'q. Men sizni shunday sevamanki. Aytishga so'z topolmayman. Siz judayam yaxshi odamsiz. Onam, bolalarim menga qanday aziz bo'lsa, sen ham menga shunday. Bilib qo'y. Toshkentga borganingizda Nodirjonni oldiga o'ting. Bolamni bag'ringizga bossing, o'ping. Onasini kechirsin. Siz ham meni kechiring. Meni o'limga jo'natayotgandek hadeb yig'layverasanmi? Ha, bo'pti. Xayr. Omon qolinglar. Otam Toshkentda qurultoyga delegat bo'lib qatnashibdilar. Aksiga olib o'sha kunlari men texnikum bilan paxtaga ketgan edim. Biz uchrasha olmadik. Yuraklari bir narsani sezganmi, tezda ortga qaytibdilar. Dadajon, nima olib keldingiz? Nima olib kelardim sizlarga? O'yinchoq olib keldim de Toshkentdan. Voy belim. Osh, mana senga ham mashina, teza ko'p bozoridan, eski bo'lsa ham naqa do'qma. Mana u miltiq senga, na olib. Rahmat, dada. Mana, qizim. Senga durrak olib keldim. Mana. O'rab ola qol. Ha? Buvingga populi ro'mol oldim. Mana. Hey, enangga juft atlasga pulim yetmadi. Shu ro'molni olib kela qoldim, mana. Qaragin. Ha? Qumri? Ey, Qumri! Denen kanı. Ha? Ne giyin de miysen? Oysulu. Yettin şliyim ozı. Ozinge talkan sabagen misen? Yettin iyi niyet var değil mi? Hey! Ne can? Ne mi oldu? Ne canım? Vay beni ne canım yedin mi aklamın? Şuntırıp yapırsan ki. Dalada. Dalada. Nodirni urgan joyizda. Qurgan qayrag'och tagida. Ustilardan
kasalar ki koyup uzlarını yok varıptılar. Yok varıptı? Nege? Müslümançılıkka doğru kemiydi ku? Dozakta kuyadı ku? Bollarını oylamadım. Men oylamadım. Opa? Assalomu alaykum, ota. Kelding bolam. Onayni ham berib qo'ydik. Kech qolding. Kech qolding bolam. Ishonmayman. Onajon. Onajon, qayerdasiz? Onajonim. Mehribonim, qayerdasiz? Uyimizni xo'rlatib ketdingizmi? Bizni yetim qilib ketdingizmi, onajon, qayerdasiz? Nega? Nega o'z vaqtida yetib kela olmadim? O'zim sizni ko'ma olmadim, kech qoldim. Endi siz nima qilamiz, onajon? Onajonim, mehribonim. الله الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفر آمين ای پروردگار بو دنیا ده مرحوم قلگن گناه لرنی کچرگن جنت لیدن جای تاخر آسیب و دلی وزین کچر اونگ رحم قل یا ربم وزین بزگ رحم شافت قل بزلرن وزین بندم ده Bana hindi asan. Bilaman. Başingizga judayam og'ir musibat tushdi. Shunday ajoyib go'zal ayolni bunday ish qilishi xayolimga ham kelmagandi. Dehqon qul aka, hozir hammamizga ham qiyin. Hammamiz ham og'ir ahvolga tushib qoldik. Sizga bir gapni aytmoqchiman. Toshbag'irlik bo'lsa ham bu gaplarni aytishga majburman. Men sizga ishonganim uchun sizni o'zimga yaqin tutib bu gaplarni aytayapman. Boshqa odam bo'lganda bu gaplarni aytmagan bo'lardim. Sizdan iltimos qilaman. Mana shu ishlarni bosti-bosti qilib yuboraylik. Nimalarni bosti-bosti qilib yuboramiz? Men sizga tushuna olmay qoldim. Respublikamizda 400 ta ayol o'ziga o'zi o't qo'yib yuborgan. Shu qatori rayonimiz ham yomon otliq bo'lib qoldi. Shaniga yuvib bo'lmas dog' tushdi. U yoq o'zidan o'zi tinchib ketadi. Nima tinchiydi? Sizdan iltimos qilaman. Mana unga qo'l qo'yib bering. Bu nima? Haligi aytaylik xotiningizni avlodida biron asab kasali bor desak. Tushuning axir. Bo'lmasam bunga siyosiy tus berib, bizni sotsialistik tuzumga qarshi isyon ko'tarishdi deb ayiblashadi.
siz kol koy bire verin. O yahu ustam uzı tınçıp getadı. Nima tınçıp getadı? Hatının cinni demakçı mısınız? Hatınımın avladı cinnilerim. Asap keselige yol atkalarım bugün emez. Nişon Rafiqovich meni o'rniga o'z odamini qo'ymoqchi. Tushunsangiz-chi axir. Sizni xotiningiz bu qilgan ishi meni ishdan haydalib ketishimga sabab bo'ladi. Meni aybim yo'q. O'z ishimni vijdonan bajarib kelyapman. Sizdan iltimos qilaman. Mana shunga qo'l qo'yib bering. Bunga qo'l qo'ya olmayman. Men jinniman. Jinniman. Jinni bo'lmasam xotinimni ertalabdan kechgacha darada ishlatarmidim. Toza havo o'rniga zahar yuttirarmidim. Hammamizni jinni qildi bu paxta. Padariga ming la'nat o'sha paxtani. O't qo'yaman, yondiraman, kul qilaman. Bas qiling. Bas qiling, ovozingizni o'chiring. Erkakmisiz o'zi? Men sizni o'zimga yaqin tutib dardimni aytsam, siz meni tushunmaysiz. Faqat o'zingizni o'ylaysiz. Men bo'lsam butun rayonni o'ylashim kerak. Qaniq odamsiz o'zi? Irodangiz bormi? Bu yerini bo'shating! Men sizni deputatlikka chaqirib chiqmoqchi edim. Sotqiga odam keting. Dilingizni bor bu yerda qilasiz. Bo'shating! Keting! Chaqamni yetim qoldirdi. Paxtaga qo'shib hozir o'zimga ham o't qo'yaman. Qo'l. Esingni yo'q, jinni bo'lma. Qo'l. Paxtanga ham o't qo'yaman. O'zimni ham yondiraman. Nari tur. Nari tur. Nari tur. Qo'l. Qo'l.
Oğlum, turmuşumuzun ağırlığını o'zing ko'rib bilib turibsan. Hayot bizni rasa ezdi, bolam. Ko'zim juda kech ochildi. Ishqilib taqdirim meniki o'xshamasin deyman. O'qi, o'g'lim. O'qi. Onang rahmatlini ham niyati olim bo'lishligini ko'rishdi, nodir. Endi o'g'lim shaharda menga o'xshab har xil gaplarni gapirib yurmagin. Tilingga ehtiyot bo'lgin. Orada yetkazadigan odamlar bo'lishi mumkin. Zaman notinch. Dehqon ahvolini o'zing bilasan. Anchadan beri maoshim to'lashmadi. Senga 5-6 so'm bera olmadim. Shaharga borganingda mardikorchilik qilibmi? Biron bir halol ish topib kun kechirarsan, o'g'lim. Xayr, ota. Xayr, bolam. Omon bo'ling. Yaxshi. Xayr, buvijon. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Xayr, yaxshi qolinglar. Xayr. Bo'pti, opajon. Sog' bo'ling. Yaxshi ko'rishdik. Mushkullaring oson bo'lsin, dillaring ravshan bo'lsin, amin. Alloh akbar. Xo'p, sog' bo'linglar. Xayr, yaxshi qolinglar. Omon bo'ling. Izzatim, yetib ol, bolam. Xayr. Xayr, o'g'lim. Erkak toyim asal. Toyimni qachon qilib berasiz, dada? Xudo xolasa, bolajonlarim, xudo xolasa. Jamoliddinovlarni hovlisi shumi? Ha. Iti yo'qmi? Yo'q. It nimani ham qo'riqlardi, bolasi yo'q-ku. Xo'sh, siz bu yoqda. Siz ichkari uylarni qarab chiqing. Bo'riyev, hujraga. Slushimiz. Tergovchi Ismoilov, hibsga olindingiz. Jeraldimga tush, jinoyatchi. Qanday qilib qilasan? Bu narsalar.
mümkün mü? Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Otur ile. Rahmet. Nişan Rafikoviç. Gidilen bilen İvanovlar'ın yakşı işleşleri için hamma şaraitini yaratıp bir yapımız. Açığına etken de uzumuzda Uzbeylerge iş ançı yok. Hamma yerde Uzbeyçilik bilesiz. Aka uka, karındaş uruk, tanış bilişçilik. Birbirlerine gard yokturmaydı bu Raşidov'un kadrları, dümleri. Nişan Rafikoviç, вы в свое время очень правильно назвали это позорное явление. Рашидовщина. Думаю, что это дело войдет в историю под громким именем «Узбекское дело». Правильно. И надо все сделать, чтобы смыть позор с лица узбекского народа. Правильно. Да. И при том все средства хороши. Надеюсь, вы меня поняли. Чнарли. Алло. Слушаю. Москва. Здравствуйте, Михаил Сергеевич. Здравствуй, дорогой Нишан. Как самочувствие? Как дела в республике? Уважаемый Михаил Сергеевич, коррупция, охватившая республику, не имеет себе аналогов. Убедительная просьба к вам прислать нам кадровых партийных работников средней полосы России и промышленного Урала. Как там работает Анишев, Сатин? Анишев и Сатин, а также Лаврушка работают безупречно. Нам не хватает таких кадров. Я очень прошу вас помочь нам опытными, боевыми коммунистами, достойными вашей эпохи, Михаил Сергеевич. Я сделаю все, чтобы удовлетворить вашу просьбу, Нишан Рафикович. Центральный комитет и его политбюро полностью поддерживают ваше ходатайство. Спасибо, Михаил Сергеевич. Ну ладно. Доброго тебе здоровья. До свидания. Нишан Рафикович, hozirgacha 45 000 kishini hibsga olib, so'roq o'tkazyapmiz. Bu kam. Kerak bo'lsa 100 000, 200 000 odam bo'lsa ham qamatamiz. Meni aybim bo'lsa, meni ham qamanglar. Hech kimni ayamanglar. Hammalarini qamaymiz. Jazolaymiz. Xotirjam bo'ling. Ana u manjalaqini qo'lga oldinglarmi? Klaru Xodjayevnu? Da. Sekretari raykomi. Взяли. Raykom sekretari yo'qda tursin, obkom sekretarlarigacha hibsga olib, hammasini ayblarini bo'yinlarga qo'yyapmiz. Partiya bilan hazillashmang. Partiyani biroq so'zi biz uchun qonun. Nishon Rafikovich, ishoning, aytganlaringizni hammasini bajaramiz. Menga yana bir imkon bering. Sustlik qilyapsiz, bo'sh ishlayapsiz, o'rtoq Ismoilov. O'z taqdiringizni o'ylab ko'ring. Xo'p bo'ladi. До свидания. İşteman Nişan Rafikovich. Tergovchilar boshlig'i Ismoilovning o'rniga Leningradlik Petrov tayinlansin. Xo'p bo'ladi. Хуш келепсиз, уртог Джамалетдинов. На этом мои познания узбекского языка исчерпаны. Я понимаю ваш язык, но говорить предпочитаю по-русски. Для начала давайте познакомимся. Я Иван Иванович Иванов, следователь Генеральной прокуратуры по особо важным делам. Веду здесь особое дело. Мы его определили даже как узбекское дело. Вам все ясно? Но урысча бельмима. Знаем мы вас таких. Видали? Чуть что сразу отвечаете бельмейман. За столько лет русский можно было бы и выучить, как-никак это государственный язык. Что ж, пригласите для начала переводчика. А там посмотрим, как с ним разговаривать. Есть! По-человечески или... Иван Иванович? Допросите.
Cemaleddinov. Reisinizin altınlarını kayırga konup koyduyuz. Altınlar? Oynayıp koyayım, sorağınızdan. Oynayıp koyayım, kanda çıkın altınlar. Altınlarını korumagan bolishingiz mümkün. Doğru, reisinizin altınlarını açıqdan açıq berip koymaydı. Ama biror narsa bermedi mi, bana onu komup taşladı. Menge ya? Reisa? O kişi menge berip koyar mıydı? O kayağıda yok, men kayağıda. Yaxşılab oylayın. Altınlarını kumgan joyingizni ko'rsatsangiz, sizge cevap. Men bilmayman. Menge ishoning katta. Altınlar deysiz, qanaqa altınlar? Belki oq altınlardır. Ana, dala to'la teravering. Bilmaysiz, tonnalab propiska qilingan xo'jalikda oltin bo'lmay ochiq bozorda bo'ladimi? Siz yashirsangiz ham, yashirmasangiz ham oltinlarni albatta topishadi. Siz ularni bilmaysiz. Xudo haqqi, men propiska qilgan emasman. Давай его в красную зону. Kasofat, seni şu umid bilan katta qilganmidim? U dunyoya bu dunyo bergan sumga rozi emasman. Xotining o'lib ketdi, seni kasringa qolib. Bolalaringni ham mana qamashdi. Kommunizm quramiz, kommunizmda zo'r yashaymiz degandingiz. Ne o'ylab qo'yay o'sha kommunizminga? Maljat, boshli. Nima jinoyat qilgansan? Agar aytmasang bergan sumga rozi emasman. Bolam yo'q. Sende bolam o'lgan! O'lgan! Yo'q, sende bolam! O'lgan! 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 Sende o'g'lim yo'q! Meni bolam o'lgan! Bolam yo'q, sende yo'q bo'lsan! U dunyoya bu dunyo bergan simga rozi emasman! Kela! Qarg'amang meni, qarg'amang! Держи. Ты падла! На! На! Сука! На! Урмаларин, куни сикирлар! Урмаларин! Алтынларны қайырге бекіт кәсәлләр, айт! Куда спрятал, сволочь? Бумда! Букаларында нема гуна? Bizlerini kamaşlarıyla maksat, dadamın ayıbını boynuna aldırışma! Koy varlarin! Dadamın günahı yok, koy varlarin! Koy varlarin, koy varlarin! Увести! Я? Раис Буа? Бу ердан сочықсай, болларымдан хабар ол. Я докажу, что все вы узбеки, воры, приписчики, казнокрады. И не будь я Ивановым, если все эти 4,5 миллиарда до последней копеечки не верну назад. И главный вор
Усман Хаджаев заговорил. Что так смотришь? Приведи ему, что тот запел. А не верит? Почитай ему. Вон газета. Савол. Усман Ходжаев. Пора олганлигингизга иқрормисиз? Жавоб. Ha, para berganman ham, para olganman ham. SSSR bosh prokurori Rekunkovga, SSSR oliy sudi raisi Terebilovga. Iye, ana gap qayerda ekan? Chimo on raduyutsa? O'zlaringiz ham o'qigandirsiz. Moskva qo'l cho'zib turgandan keyin O'zbekiston chaqa sadaqa bergandirdi. Но ты поменьше обращай внимание на этот поклёп. Мало ли что человек скажет на скамье подсудимых. А мне от тебя ни мнение нужно. А показания? Освободите ему руку. Он левша. Вот чистый лист бумаги. Подпиши. Ах так? Ах так? Ну ты сам напросился. Врача. Есть. Ты говорил, он письмо послал в Кремль? Да. Кому? В мавзолей. Ленину. Ленину? Где оно? Кто же его так? Это же так только изверги могут. Но с выражениями. И как вы можете лить слезы над этим ублюдком? Что с вами, Нина? Зверски. Нельзя так обращаться с последствиями, Иван Иванович. Я понимаю, это ваша работа, но так нельзя. С кем нельзя? С этим чурбаном? Да он проглотил 4,5 миллиарда, еще проглотит, если его вовремя не остановить. И это все в то время, когда в России голодают и живут по талонной системе на 70-м году революции. А все почему, вы спросите? Да потому что мы напрасно старались сделать из них людей. Они никогда ими не были. И никогда не станут. Не смейте так говорить о людях, слышите? К
где люди? Где вы видите людей? Это вот это люди! Не трогайте его, Иван Иванович, прошу вас. А кто его трогает? Его никто не трогает. Он сам. Вот так бился головой о стол сам! А вы составите протокол! Я протестую. И напишите там, что он бился головой о стол, и подпишите его! Я протестую. Я как врач протестую. Прекратите допрос. Его сейчас же надо отправить в больницу. Слышите? Я буду жаловаться. Жалуйтесь. Куда хотите. С меня хотят результаты, и они его получат. Тебя-то что? Ты же русская. Я родилась здесь. Мерзавец. Увести. Уважаемый Нишан Рафикович, я каждый день вижу все своими глазами. Это возмутительно. Такими методами допрашивали только во времена Берии. Там на допросах, там пытают жестоко людей. Понимаете, я все это вижу. Я прошу вашего вмешательства. Пожалуйста. Успокойтесь. Я не знал. Ошибки устраним. Вы коммунистка? Нет. Я врач. Успокойтесь. Разберемся. Обязательно. Уважаемая Нина Сергеевна, вы как врач должны понять, что иногда требуется ампутация, если началась гангрена. Не правда ли? Для очистки нашего общества от всякого рода коррумпированных элементов приходится применять жесткие меры. Иначе болезнь может погубить все общество. Мы обязаны с этим бороться. Это наш с вами нравственный и гражданский долг. Перестройка этого требует. Все понятно. Угощайтесь клубничкой. Из Ферганы? Да, Ферганская. Спасибо. У меня на клубнику аллергия. Я пойду. Так, значит, Джамалединов отказался дать показания. Да. Хорошо. Дай стекло. Так. Берем бумагу, ручку. Где письмо? Вот оно. Вот. Так. Ленин, ты наш кто? Атаханамыс. Атаханамыс. Ленин, ты наш Атаханамыс. Атаханамыс. Так. Джа. Мо. Ли. Ди. Но. Вот так. Теперь ты возьми и напиши здесь. Я, Джамалединов, бригадир колхоза, дал собственноручно взятку своему председателю. 10 тысяч. И этого нам достаточно. Хорошо. Все.
Gepiradiganlar bormi? Men gapiraman. Qarindoshlarning so'zi bo'lmaydi. Men qarindosh tomonidan gapirmoqchi emasman. Men ayblovchi tomonidan gapirmoqchiman. Gapirsin. Bundan 40 yil avval mening bobom quruq tuhmatga uchrab qatog'on bo'lgan edi. Endi taqdirini qarangki, tuhmat bilan qafasda u kishini farzandlari o'tiribdi. Bilaman. Dadamni baribir qamatasizlar. Sizlar tepadan buyruq olgansizlar. Buni hamma biladi. Ammo hech kim ayta olmaydi. To'xtating. Bas, yetar. Men sizni so'zdan mahrum qilaman. Bu so'zlaringiz sovet tuzumiga bo'xton. Militsiya! Qayoqqa qarab turibsiz? Olib chiqib keting buzg'unchini. Men sizdan javob kutyapman. Javob bering. Javob bering deyapman sizga. Jo'na! Men ichkariga kirishim kerak. To'polon qilma. Gapirishim kerak. Jo'na! Yo'qol! Qo'y. Qattiq urilmadingmi uka? Yo, nima edi? Ha, mayli. Qani tur. Yur. Isming nima? Nodir. Men Abrorman. To'xtat, to'xtat, to'xta. Menga qara. Bu yerda otangning taqdiri hal bo'lyapti, sen qayoqqa ketyapsan? Kir ichkariga. Kir. To'xta. Aybdor Jamoliddinov. Oxirgi so'z sizga beriladi. Meni gapiradigan gapimni hammasini o'g'lim gapirib bo'ldi. Sud maslahatga kirib ketadi. Qo'yilman. Hamma gaplaringni eshitdim. To'g'risini gapirding. Dangalini. Marti ket ekansan. Otangda ayb yo'q. Ha, otamda ayb yo'q. Otam vijdonli, pok odam. Baribir qamoq olishadi. Moskvadan buyruq kelgan, to'g'rimi? Hamma gap o'shadan. O'ynab qo'yay. O'ynab qo'yay qayta qurishinga. Haqiqat yo'q, ha? Bilib turib so'rayapsiz-a, haqiqat-a? Shu ham demokratiya bo'ldimi? Faqat shiorlarda, lozinglarda yoziladi, a? Ey qara, o'qiydigan joyingda senga o'xshaganlar ko'pmi? Nima edi? Bo'lsa bir tanishib olmoqchi edim de. Ularning ismi, familiyasi nima? Ayt. Ha, sotqinmisiz? Shunaqami hali? Mana. Ne ko'rgan? Mana senga. Haromi. Davlatga o'qitsa, o'qitsa, ilm bersa, rahmat ishimi. Mana senga haqiqat. Mana senga demokratiya. Mana senga adolat. Jinoyatchidan tarqagan itlar. Mana. Mana. Mana senga. Mana. Xonasi. Qo'yvar. Kim uryapsan? Qo'yvar. Nodir! Urmalaring! Nodir, tur! O'ldirib qo'yishadi! Kirmalaring! Oyoqlaring singur! Voy, nima qilyapsizlar? Voy! Voy, yordam bering! Bo'ldi! Bas qilinglar! Nomardlar! Qayoqqa olib ketyapsizlar? Bu nima qilganlaring? Bu kabi nima qilmoqchisizlar? Bular kim? Kim bular? Hoy, kim bor? Yordam bering! Kim bor? Hoy, nima qilyapsizlar? Yordam! Yordam beringlar! Ukam o'ldirib qo'yishdi! Ukam o'ldirib qo'yishdi! Yordam beringlar! Hoy, nima qilyapsizlar? Hoy, yordam beringlar!
Hukum. O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi nomidan. Jamoliddinov Dehqonqul. O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi Jinoyat kodeksining 153-chi moddasiga binoan aybdor deb topilsin. Shu moddaga asosan 8 yil ozodlikdan mahrum etilsin. Jazoni qattiq rejim o'rnatilgan koloniyada o'tash belgilansin. Can. Hey, hey, bora canlar. Gel akollerin bir hafta, gel eğilin. Yağmur deyip getirlerin ya. Gel akollerin. Uzun koydurayım sana. Bağır bak, ben uzun ne oldu aman. Numalar de yapsam. İki gude ülkelerin halını mı geçer? Bu umlanı kay akval geçiş kalışlarını uylamadayım. Ahır biz sensiz kandı yaşayız. Odamız kamadan kaçıp keseler. Uyumuzda nimalarını koradı. Şunca facalarını korgenleri yetmiydi mi? Nadircan. Yaşar. Kandı yıkılıp yaşay opacan. Beycan. Yotan sam kon tüpür yapmad. Siy sam kon siy yapmad. Nadircan. Hay nima janjal? Nadircan. Ozunu. Urushmaylar. Nadircan. E boldu, yosh bola emasman. Ovutmayın beni. Otamni suttirishayotganida hammanglar jim o'tirdinglar. Oqni qora deysiz, indamadinglar, otamizni o'g'ri, mutaqam deysiz, shunga rozi bo'ldingiz. Bunga qanday chidadingiz? Chidab bo'ladimi bunday haqoratlarga? Endi hamma bizni jinoyatga chidi farzandi deydi. Bu bizga butun umrga... butun umrga tamg'a bo'lib qoladi. Men bunga qanday chidayman? Chidolmayman, chidolmayman. Nima uchun? Nima uchun yashashim kerak? Biron yorug'lik kun bo'ladimi, o'zi yo'qmi? Ayting!
Kaçan, kaçan keledi oşa kun, dağdımızdık kim yaşadı? Onan bir çare alam oldu be yorup gittiler. Baba, gittine. Sen uçur, nadir! Özler ki özler ot koyup doğruğu gerekenler! Ot, onamız gittin tek çözümü! Baba, sen uçur, azamı yoyu mu? Hayır, git babi ölgür! Mere senge, mere! Mere senge! Yani yapırsın, uçsam seni kokup öldüremez! Baba! Oh, sizden çıkartken yapları düşünüp, deme! Mok! Akır sen otu ornigen! Babacan! Konuşsun geri gidip! Mok! Mere! Mere senge! İzbaz! Mere senge! Mere senge! Baba! Orduğum idarınızı yaksan kımakçı mı değil? Akır anamız senge uşan geldi ki! Baba! Akımak! Mere senge! Mere! Opamning qo'llari ketmon ko'rgan. Opamning qo'llari qadoq-qadoq bo'lgan. Qadoq qo'llari bilan urib, boshimga aql kirgazgan. Meni o'lim changalidan qaytarib, yashashga majbur qilgan. Ona ko'zlari boshqacha bo'lar. Ona ko'zlari yo'llarga boqar. Ona ko'zlari yillarga boqar. Ona yuragi o'zgacha bo'lar. Ona yuragi farzandidan voz kechmas. Ona yuragi farzandini unutmas. Ona yuragi farzandini kutib yashar. Opamning ko'zlari yo'llarga intizor bo'ldi. Otam qaytsin deb niyat qildi. Yorug' kunlar kelsin deb niyat qildi. Kun o'tdi-yu yil o'tdi, qish o'tdi-yu, yoz o'tdi. Yorug' kunlar keldi. Otamiz muddatidan ilgari qaytdi. Otamiz bag'rimizga qaytdi. Otamiz dalasiga qaytdi. Yeri bilan hasratlashdi. Klubni ichgan ya. Klubni ichganmish. O'zbeklarni qadriga yetmay xor qilgan Rafikovichlar. O'ynab qo'yay desantinga ham. Meni sendan ayirganlarni o'zlari bir siqim tuprog'inga zor bo'lib borgan yerdan qaytmasin. Mamo yerim. Hosiling bo'l bo'lsin. Qilgan mehnatlarimiz zoyi ketmasin. Men seni jonimdan ham ortiq ko'raman. Oq oltin tog'laring tog'day ulg'aysin. Ota bobolarimizni boqib kelding. Avlod ajdodlarimizga umr berding. Qumroni kechar. U bizni tashlab ketdi. Ilohim bizni sendan hech kim jido qilmasin.